assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar xalqaro press klubning doimiy muxlislari xalqaro press klub yana efirda sizlar bilan jonli efirda uchrashib turganimizdan biz juda mamnunmiz va ayni fursatdan foydalanib barchangizni yaqinlashib kelayotgan yangi 2021 yil bilan chin qalbdan tabriklaymiz assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar xalqaro press klubning doimiy muxlislari xalqaro press klub o'z vaqtida har doimgidek jonli efirda va siz jonli efirimizni o'zbekiston 24 va UzReport telekanallari orqali ko'rishingiz mumkin biz bugun bu yerga bejizga to'planmadik yelena bilasiz bugun xalqaro press klubning ikki ming yigirmanchi yildagi eng so'nggi sessiyasi ammo bu joriy yilda so'nggisi bo'lgani bilan birga shu bilan birga mamlakatimizning yangi bosqichga yangi darajaga o'tishining birinchi qadamiga kademeg, bag'ishlanayotgan paytda bo'layotgani kishni albatta quvontiradi xabaringiz bor kecha yigirma to'qqizinchi dekabr kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyev xalqaro kongress holda o'zbekiston parlamenti va xalqiga navbatdagi to'rtinchi murojaatnomasi e'lon qilindi shu munosabat bilan biz bugun sessiyada aynan mazkur murojaatnomaning mazmun mohiyatiga bag'ishlab o'tkazmoqdamiz bizning bugungi sessiyamiz mavzusi sessi, esa o'zbekiston prezidenti murojaatnomasi 2021 yil yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash ila deb nomlanadi bilasiz ko'rdingiz kecha salkam 3 soat davom etgan mazkur murojaatnoma 15 telekanalda jonli efirda shuningdek o'zbekiston prezidentining rasmiy veb sayti va ve ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarda onlayn yoritib borildi bundan tashqari murojaatnoma davomida mamlakatimiz hamda xorijdagi qator ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlardagi mashhur sahifalar yoki kanallar orqali ham maruzadagi eng muhim eng dolzarb barcha uchun eng kutilmagan iboralar va gaplar onlayn shaklda uzatib turildi ushbu murojaatnomada qariyb uch soat mobaynida vatanimizning yurtdoshlarimizning va har birimizning kelajagimiz ertangi hayotimiz bilan bog'liq yuzlab muhim masalalar muhokama qilindi ularning aniq yechimlari belgilab berildi davlatimiz rahbari kirib kelayotgan yangi ikki ming yigirma birinchi yilga yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etdilar va bu yilga murojaatnomaning o'ziga xos jihatlari nimalarda bo'ldi avvalo aytish kerakki murojaatnomada yil mobaynida qilingan ishlarning eng muhimlarigina sanab o'tildi va pandemiya tufayli rejalashtirilgan vazifalarning aksariyati o'z vaqtida bajarilishi kechikkaniga ham alohida urg'u qaratildi xususan fan ta'lim iqtisodiyot va ijtimoiy hayotning boshqa jabhalarida amalga oshirilgan real ishlar sarhisob qilindi o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning kechagi murojaatnomasi kamchiliklar va aniq muammolarning konkret yechimlari ham ko'rsatib berilganligi va amaliy xarakterga ega ekanligi bilan kishining yodida qoladigan bo'ldi iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi mutaxassislari o'tkazgan o'zbekiston prezidentining oliy majlisga yo'llagan bugungi like, murojaatining lingvistik va kontent tahlili davlat rahbari nimalarga ko'proq e'tibor qaratayotganini aniqlashtirib berishga yordam berdi va tahlil natijasida biz bugun shu quyidagi o'zimiz mana ko'rgan tahlillarni bermoqchimiz murojaatnomada jami uch ming besh yuz yetmish olti so'zdan foydalanilgan davlatimiz rahbari nutqida eng ko'p e'tibor qaratgan yo'nalish bu yoshlar ta'lim va pandemiya so'zlari bo'lgan murojaatnomada yoshlar masalalariga qirq to'rt marotaba ta'lim masalalariga o'ttiz ikki marotaba urg'u berilgan shuningdek pandemiya va unga bog'liq masalalar murojaatnomaning yigirma besh joyida tilga olingan shuningdek tahlil natijalari shuni ko'rsatadiki murojaatnomada 41 bir urg'u iqtisodiyotni rivojlantirish va liberalizatsiya qilish sohasiga yo'naltirilgan bo'lsa 28 sakkiz foiz ijtimoiy sohani rivojlantirishga doir masalalarga qaratilgan bundan tashqari davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirishga taalluqli masalalar umumiy murojaatnomaning o'n besh foizini xavfsizlik millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash muvozanatli o'zaro manfaatli konstruktiv isa, nütxi, isa, arasi, uçilige, saklaş, va konstruktiv tashqi siyosatni amalga oshirish kabi masalalar esa umumiy nutqning o'n foizini tashkil etgan davlat rahbarining nutqi qirq bir soha bo'yicha turli mavzularni qamrab olgan ular orasida eng ko'p urg'u berilgan yo'nalishlarning uchligi aholiga ijtimoiy yordam ko'rsatish umumiy nutqning yetti foizi sog'liqni saqlash umumiy nutqning yetti foizi va infratuzilma umumiy nutqning olti foizi sohalari hisoblanadi va umuman olib qaraganda yoshlarga oid davlat siyosatini yuritish oliy ta'lim tadbirkorlik va tashqi siyosat sohalariga mos ravishda har biri besh foizlik qamrov bilan top yettilikni bo'lishib turibdi so'nggi yillarda qilingan to'rtta to'rtinchi murojaatnomaning umumiy tahlili shuni ko'rsatmoqdaki iqtisodiy rivojlanish ijtimoiy yordam tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash xalq farovonligini oshirish u bilan muloqot qilish yurt tinchligi va osoyishtaligini mustahkamlash kabi masalalar har yilgi murojaatnomalarning ajralmas qismi bo'lib kelgan xususan ijtimoiy sohaga bo'lgan urg'u yildan yilga kuchayib bormoqda mazkur sohaga oid so'zlar ikki ming o'n yettinchi yildagi nutqning o'n bir foiziga teng bo'lgan bo'lsa bu ko'rsatkich joriy yilning ikki ming yigirmanchi yilga kelib yigirma sakkiz foizga yetganligi gə e'tirofga sazovor davlat rahbari qariyb uch soat davomida ijtimoiy iqtisodiy tashqi siyosat va sud huquq tizimi yo'nalishlarida amalga oshirishni kechiktirib bo'lmaydigan vazifalarni aniq belgilab berdi jumladan o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyevning oliy majlisga murojaatnomasi quyidagi jihatlarga alohida e'tibor qaratildi maktabgacha ta'lim qamrovini e'tibor bering yangi yilda oltmish besh foizga ikki ming yigirma uchinchi yil oxirigacha borib esa yetmish besh foizga yetkazish kerak bir paytlar yigirma besh foiz bo'lgan davlat byudjetidan 600 yuz milliard so'm subsidiya ajratish hisobidan ikki mingta yangi xususiy bog'cha tashkil qilinadi bu ham juda katta qadam yangi o'zbekiston maktab ostonasidan ta'lim tarbiya tizimidan boshlanadi degan g'oya asosida keng ko'lamli islohotlar amalga oshiriladi kelgusi yilda o'ttizta yangi maktab qurish uch yuz yigirmata maktabni ta'mirlash va moddiy texnik bazasini yaxshilash maqsadida davlat byudjetidan ikki trillion so'm mablag' ajratiladi oliy o'quv yurtlariga kirishda ijtimoiy himoyaga e muhtoj oilalarning qizlari uchun grantlar ikki barobarga ko'paytirilib ikki mingtagacha yetkaziladi bu yili bu birinchi marta joriy etildi bor yo'g'i bir mingta bo'ldi kelasi yil ikki mingta bo'ladi va yana bir narsani aytib o'tish kerakki hamma biladi bu yerda o'tirganlar oliy ta'limga kirish bir payt bor yo'g'i to'qqiz foizn tashkil etgan bu yil yigirma besh bo'ldi demak bu raqamlardan ko'ryapmizki kelayotgan yillarda bu ko'rsatkich yana oshib boradi va kelgusi yilda ham koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashni davom ettirish maqsadida davlat byudjetidan uch trillion so'm zaxira mablag'lari shakllantiriladi ona va bola salomatligini mustahkamlash uchun keyingi yildan boshlab o'n besh yoshgacha bo'lgan bolalar va homilador ayollarga yetti turdagi vitaminlar parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari bepul beriladi to'qqiz yuz nafar chin yetim yoshlarni uy joy bilan ta'minlashga ellik milliard so'm ajratiladi kelgusi yil birinchi martdan boshlab aniq hisob kitoblar asosida aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilinadi ikki ming yigirma birinchi yilda avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish maqsadida sohada ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytiriladi ikki ming yigirma birinchi yilda tabiiy gaz taqsimotida davlat monopoliyasi bekor qilinib bozor munosabatlari joriy qilinadi uztrans gaz faqat gaz transportirovkasi ya'ni yetkazish bilan shug'ullanadi tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq besh mingga yaqin normativ huquqiy hujjatlar qayta ko'rib chiqiladi ularning soni qisqartiriladi va tadbirkorlik kodeksi ishlab chiqiladi ya'ni hamma oldingi hujjatlar hujjatostilar bekor bo'lib uni o'rniga yaxlit bitta tadbirkorlik kodeksi bo'ladi unda qoidalar umuman munosabatlar aniq va tiniq yoziladi kelgusi yil oxirigacha mamlakatimizda elektron davlat xizmatlari soni oltmishtagacha ko'paytirilib ularning soni uch yuztaga yetkaziladi favqulodda holat to'g'risidagi qonun loyihasi va hukumat dasturi ishlab chiqiladi davlat ulushiga ega bo'lgan korxonalar soni kelgusi ikki yilda kamida uch barobar qisqartiriladi axborot va ommaviy axborot vositalari agentligining faoliyati tanqidiy ko'rib chiqiladi va bu soha bo'yicha ya'ni so'z erkinligi bo'yicha bilasiz o'zbekistonni eng katta yutuqlaridan biri mana shu to'rt yil ichida so'z erkinligi bo'yicha jurnalistlarni blogerlarni faoliyatini olib borishida bugun mana shu kerak bo'lsa hukumatni tanqid qilishda bugungi bo'layotgan jarayonga tanqidibiy qarashda juda katta e'tibor berilyapti va bu quduqni igna bilan qazishda işte, teng qiyoslagan bo'lardim o'ylaymizki mana shu bugungi kunda shu tashkilotni ham qayta ko'rib chiqilishi jurnalistlar tomon bir juda muhim qadam bo'ladi va bu to'g'risida yana biz gaplashamiz yana bitta muhim jihat ko'pchilik e'tibor berib kelmaydi lekin bizna de hammamizda ham o'zbekistonda yashasak o'zbekiston pasporti yo'q bu yili, il, 50 yili berilgengi berilgengi bolsa, bundan oldingi yil ellik mingyil berilgan bo'lsa shu yillar davomida yigirma ming nafar shaxsga o'zbekiston fuqaroligi beriladi bundan buyon o'zbekistonda o'n besh yil davomida muqim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga to'g'ridan to'g'ri toğru fuqarolik berish tartibi joriy etiladi va biz bu to'g'risida yana ko'p gapirishimiz mumkin manimcha ylendi press klub davomida gapiramiz hozir esa mana hozir biz belgilab o'sha gapirgan fikrlarimiz aytgan fikrlarimiz belgilab berilgan murojaatdagi asosiy mana shu tezislari va bugun biz spikerlarimiz taklif qildik katta rahmat birinchidan mana murojaat kecha bo'lib o'tdi va biz o'ylaymizki bugunni tahlil qilish uni ahamiyatini fuqarolarimizga yetkazish bo'yicha bizni vazifamiz turibdi yelena shuning uchun sizdan iltimos bugungi spikerlarimizni tanishtirib o'tsangiz sherzodxon aka davlat rahbarining murojaati qirq bir soha bo'yicha turli xil mavzularni qamrab olgan shu sababli sessiyamizni biz ikki blokka ajratganmiz va ruxsatingiz bilan birinchi blok spikerlarni tanishtirib o'taman marhamat safoyev sodiq solihovich o'zbekiston respublikasi oliy majlisi senati raisining birinchi o'rinbosari saidov akmal xolmatovich o'zbekiston respublikasi oliy majlisi qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari musayev bekzod anvarovich o'zbekiston respublikasi bosh vazirining o'rinbosari sadullayev alisher zafaro'g'li o'zbekiston respublikasi yoshlar ishlari agentligi direktori xush kelibsiz spikerlar bizni yana bir spikerimiz bor hozir ular ham sudiyaga kirib kelyaptilar qo'chqorov jamshid anvarovich o'zbekiston respublikasi iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri bosh vazirning o'rinbosari osoliqovich birinchi savolim sizga nimaga mana akmal halmatovich kelayila bizni parlamentimizni yuqori va quyi palatasi rahbariyatini taklif qilganimiz chunki murojaat prezidentimizniki birinchi bo'lib parlamentga va o'zbekiston xalqiga bo'ldi chunki parlament xalqdan saylanadi va savolimiz shundayki murojaatnomaning asosiy xususiyatlari murojaatnomadan biz qanday o'zimizga shu mujdalar olishimiz mumkin qanday o'zimizga xulosalar qilishimiz kerak birinchi savolim shu bo'ladi albatta prezidentimiz ko'rib kor, boryapmiz yildan yilga quyi kengashlardan boshlab shu senatgacha qonunchilik palatagacha parlamentning o'zbekistondagi roli kuchayib boryapti bu murojaatda parlament va senatning roliga yana qanday e, kuchli motivatsiya bo'ldi va uchinchisi shaxsan sizga savolim, siz Saval, savalı, tajribali diplomatsiz ko'p davlatlarda elchi bo'lib ishlagansiz shu sohani yaxshi bilasiz xalqaro yo'nalishda bu tashqi siyosatda qanday maqsadlar qo'yildi katta rahmat sizga. boshlayman sizgamnboshlayman rahmat katta sherzodxon siz o'ziz kirish so'zigizda juda bir <laughs> mukammal axborot <laughs> berdingiz shu jumladan nihoyatda qiziq lingvistik bir <laughs> kontent to'g'risida o'zi umuman man ozgina shubham bilan qarayman mana shunday foizlarni ishlatish siyosiy bir hujjatlarga baho berilayotganda man bilasizlarmi shu protsentlarg yana bir protsentni qo'shardim foizlardan yuz foiz mazmuni kechagi murojaatnomani bu xalq uning ehtiyojlari uning umidlari orzulari qiyinchiliklari og'irni yengil qilishga qaratildi bilasizlarmi mana shu lingvistik kontent nuqtai nazaridan yoki biz o'zbekcha qilib aytadiganda lisoniy kontent deb uni baholaydigan bo'lsak boshqa siyosiy hujjatlardan murojaatnomalardan buni farqi shundan iboratki bu xalqchil odamlarni ongi shuuriga yuragiga yetadigan bir hujjat bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi mana kecha kechqurun biz uyda albatta bu nihoyatda muhim hodisa bo'ldi uyda oila a'zolari bilan mana shu murojaatnomani muhokama qilayotganimizda bir narsa eslatildiki yanagi yil qariyb bir yarim ming yetimlarga bepul uy joy beriladi mana tepamda xudo turibdi shezodxon uyimizdagi ayollarni ko'zidan yosh chiqib ketdi mana shuni aytyotganimizda mana bu manimcha prezidentimizni murojaatnomasiga eng katta baho ya'ni odamlar sezyaptiki prezidentimiz xalq haqida o'ylayapti va har bir satrida bu hujjatni har bir jumlasida aynan shu xalq manfaatlari turibdi bu yerda bilasizlarmi man oir bu oxirgi 4 yil mobaynida hayotimizga singib kirdi murojaatnoma ilgari yo'q edi bu mana bu ı, bu murojaatnomani alohida bir xususiyati shundan iborat bo'ldiki u nihoyatda og'ir sinov yili yakunlarini yasab o'shalardagi birinchi saboqlar xulosalarga bag'ishlandi albatta esingizda bor mana shu press klubda bir nechta tadbirlarni o'tkazdik pandemiyaga bag'ishlangan va o'shanda eslasangiz birlarida men shu pandemiyani dunyoda avj olayotgan pandemiyani ikkinchi jahon urushlaridagi talofat bilan qiyoslaganimda ko'plar tushunmasdan hattoki bir qandaydir tanqidiy mulohazalar ham bo'lgan edi lekin biz bugun ko'rib turibmizki balki undan ham og'ir bo'lyapti bu bir yil mobaynida qariyb ikki million odam vafot etdi besh yuz million odam ishni iş, yo'qotdi bu pandemiya sababli albatta uni ta'siri o'zbekistonda ham ıı, seziladi va biz uni tan olmasdan ilojimiz yo'q lekin birinchi men uchun xulosa murojaatnomadan o'zbekiston bu pandemiyadan quvvatliroq tajribaliroq va o'ziga ishonch bilan chiqdi va u faqat bu bizni ichki sezgimiz buni xalqaro tashkilotlar shu jumladan jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham tan oldi bu birinchi xulosa ikkinchi xulosa pandemiya odatda ko'pgina davlatlarni qandaydir shu islohotlarni to'xtatish ko'proq shu ilgarigi tizimga o'tish da'vat etgandey bo'ldi buni sezdik ko'p joylarda o'zbekistonda islohotlar davom etdi nafaqat islohotlar balki bunyodkorona ishlar man bir raqamni keltirmoqchiman balkim bu qiziq bo'ladi tomoshabinlarimizga va sizlarga ham bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda ya'ni sovet ittifoqi eng quvvatga kirgan davrlarida toshkentda bir million kvadrat metr uy joy qurilgan bir million endi u ham katta raqam keyin to'qsoninchi yillarga kelib afsuski bizda uy joy qurilishi deyarli nolga tushib qolgan to'qsoninchi ikki minginchi yillarda bu yil pandemiyaga qaramasdan e'tibor <laughs> beringlar toshkentni o'zida to'rt million kvadrat metr qurildi toshkentni qiyofasini bugun tan tan ham yo'q kuni kecha biz birgalikda prezidentimizga harmoh bo'lib sergelini aylanganda man o'zim toshkentda tug'ilib o'sgan toshkentni yaxshi biladigan odam har doim so'radi biz qaterdanmiz qayranmiz qayeqqa borib tanimaymiz toshkentni shunchalik qiyofasi o'zgarmoqda islohotlar davom etyapti shu jumladan iqtisodiyotda va bu yerda siz yaxshi so'zni ishlatdingiz liberallashtirish ya'ni davlatni bevosita iqtisodiyotga aralashuvi kamayib boryapti va iqtisodiy erkinliklar yaratilmoqda masalan tadbirkorlar kodeksi bu bilasizlarmi bilgan biladi nihoyatda muhim bir qadam ularga huquqiy asosni yaratadigan o'zi umuman akmalhom mandan yaxshiroq bu narsani tushuntirishlari mumkin kodifikatsiya va kodeks huquqchilikni eng muhim va eng murakkab masalalardan biri bilasizlarmi man esimga keldi agar joiz bo'lsa men eslamoqchiman o'z vaqtida napoleon shunday e, degan ekan men ko'p ishlar qildim lekin meni 100 yillab o'tgandek keyin ham fransiyanin kodeksini yaratgan uchun eslatishadi deb haligacha shu meni mag'lubiyatim hamma qilgan ishimni yo'q qilib ketadi faqatgina fuqarolik kodeksini yaratganim Man asrlar mani asrlarda nomimni tarixga tiqib qo'yadin ya'ni kodkmizi to'g'ri tushunamizki bu nihoyatda muhim qadam endi mana biz xalq haqida gapiryapmiz ikkita yo'nalishga man so'zimni yakunlab qaratmoqchiman birinchidan birinchi bor bizni davlatimizda aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilinadi bu aytish oson lekin buni tagida nihoyatda murakkab metodologik iqtisodiy tadqiqotlar yotadi va buni undan keyin bajarish masalasi ham dasturlarimizni asosida yotadi bu juda muhim qadam anchadan beri kutilayotgan ko'p bizdan talab qilardi aholimiz ham shu jumladan qani aholining minimal iste'mol xarajatlari deb ya'ni korzзинкa derdik ilgarigi paytda mana shu mana paydo bo'lyapti yan bu, bu, bu ikkinchisi biz hammamiz bilamiz birinchi bor bizda kambag'allikka qarshi dasturlar e'lon qildi va bu yerda nafaqat da'v'at nafaqat umumiy shior aniq triada metodologiya ko'rsatildi motivatsiya ya'ni rag'batlantirish ikkinchidan ko'nikma bilim berish va nihoyat moliyaviy ko'mak bular ham bu umumiy bir qandaydir shoor lekin uni ketida har bittasida dasturlar bor bu haqida ki, keyingi spikerlarimiz ham batafsil gapirishadi va nihoyat man shuni aytmoqchimanki bizni manimcha bu murojaatnomaga agar qandaydir ifodalasak man bunga shunday ifodalardimki uchinchi renessansning dasturi bo'ldi bu eng muhimi bu yerda mana renessansni poydevorini yaratishni aniq omillari va yo'nalishlari ko'rsatildi ta'limga bo'lgan e'tibor man o'ylayman behzod anmarovich haqida gapiradilar bu sog'liqni saqlashni rivojlantirish universitetlarni barpo etish va umuman fan innovatsiyani rivojlantirish man shax shubha yo'qki bu murojaatnoma xalqimizni taraqqiyotida burilish yaratadigan muhim siyosiy hujjatdir hujjatdirhaqiqatan mana shu murojaatnomani bir qator xususiyatlari bor sodiq akam aytgan hamma jihatlar o'rinli man qo'shimcha qilib aytmoqchi edimki mana shu to'rt yilda o'zbekiston prezidenti jahonning rivojlangan demokratik davlatlarni boshqaruv an'anasi sifatida qaraladigan murojaatnoma institutini shakllantirdilar to'rtinchi marta chiqib bu institut juda yam qadimiy tarixga ega shu o'rta asrlarda angliya qiroli buyuk britaniya parlamentiga murojaat qilgan undan keyingi hozirgi kundagi zamonaviy shaklni esa amerika qo'shma shtatlari prezidentlari shakllantirdi hamma davlatda o'zini xususiyati bor man o'ylaymanki mana mana shu kechagi murojaatnoma bilan bizda o'zimizga xos o'zimizga mos o'zbekiston prezidentini parlamentga va xalqqa murojaatni an'anasi shakllandi bu birinchisi ikkinchisi aytish kerakki bu murojaat faqatgina parlamentga emas balki mahalliy kengash deputatlariga ham mana salkam yetti mingdan ortiq deputatlarga ham murojaat bo'ldi keyin bu yerda qarang men yurist sifatida aytamanki agar konstitutsiyaning 89 moddasiga binoan prezident davlat boshlig'i va uchta hokimiyatni muvofiqlashtiruvchi arbob sifatida uchta hokimiyat vakillariga murojaat qildilar qonun chiqaruvchi ijroiya va sud hokim hokimiyat vakillari ham ishtirok etishdi undan tashqari xalq tomonidan saylangan prezident sifatida o'zbekiston xalqiga murojaat qilyaptilar chunki xalqni prezident sifatida yana bitta narsa o'zbekistonni tashqi siyosatini belgilab beruvchi shaxs sifatida prezidentimizni kechagi murojaati bu jahon hamjamiyatiga murojaat deb ham qabul qilish kerak shuning uchun tor emas mana bu kengroq ikkinchi aytish kerakki juda judayam to'g'ri sodiq akam aytdilar bu murojaatnomada birinchidan muammo uning tahlili va aniq hal qilish yo'llari ko'rsatilgan yechimlari bu bir tomondan ikkinchidan sodiq aka juda yam to'g'ri aytdingiz man boyagilisoni anaqa qilganlarga bir taklif bermoqchi edim qani mana shu takliflar bo'yicha har bitta bitta taklifni moddiy ta'minlanganligini aytib o'tyaptilar har bitta taklifga qancha mablag' sarf bir shuni hisoblashsin qani iqtisodiy sohaga qancha sarflanadi iqtisodiy rivojlanish uchun qancha pandemiyani asoratlarini olish uchun mana bu qiziq har bitta takliflari moddiy moliyaviy jihatdan ta'minlanganligi bilan ajralib turadi yana bitta endi deputat sifatida aytishim kerak bu murojaatnoma qonun chiqaruvchi hokimiyat oliy majlis va uning palatalarining qonun ijodkorlik faoliyatining dasturi deb da aytsak bo'ladi mana shuni man sanab chiqdim o'ttizdan ortiq qonun kodeks qabul qilinish ko'z kelib chiqyapti bir xililarini bevosita aytyaptilar lekin bundoq o'ylab tahlil qilsangiz o'ttizdan ortiq qonun ishlab chiqiladi yana bitta narsani aytish kerakki bu yerda fuqaro prezidentimiz nafaqat davlat organlari vakillariga balki fuqarolik jamiyati instituti vakillariga mahallaga nodavlat nodavlatnochor tashkilotlariga ommaviy axborot vositalarining vakillari ham murojaat bilan chiqdilar shuning uchun o'ylaymanki to'g'risi har bitta murojaatni odamlar kutadigan bo'lib qoldi qani nima dirkinlar ertaga qayoqqa ketamiz degan fikr doimo yana bitta narsa mana shu murojaatnomadan keyin mana sodiq akam aytgan fikrni mana ham ayta olishim mumkin odamlarda yana bir bor prezidentga bo'lgan ishonchni ortganini ko'rish mumkin ishonchni va mana shu prezidentimiz aytgan takliflarni qo'llab quvvatlash faqat qo'llab quvvatlash bilan cheklanmasdan balki mana shu tashabbuslarda faol ishtirok etish daxldorlik hissini ortganini ham ko'rish mumkin qo'shimcha qilib sherzodxon shuni aytishim mumkinki agar ruxsat bersanglar yelenaxon akmal halmatvicni gaplariga qo'shimcha qilib bilasizlarmi biz tan olishimiz kerak afsuski parlamentimiz ıı, prezidentimiz tashabbuslaridan u kishi ilgari surayotgan g'oyalarga yetib bora olmayapti u kishi ko'p narsani tashabbus tashabbus qilib ilgari surmoqdalar biz parlament esa shu narsalarni hazm qilib va ularni hayotga tatbiq etishga ulgura bilishimiz kerak bu yerda man aytmoqchimanki mana prezidentimiz Iı, parlament oldida qo'ygan masalalardan biri bu hokimiyat ijro hokimiyat ustiga nazoratni kuchaytirish korrupsiyaga qarshi kurashda faolroq harakat qilish mana masalan aytaylik qaranglar davlat xaridlarini amalga oshirishda parlament nazorati masalasi qo'yildi bu korrupsiyaning asosiy manbalaridan biri davlat xaridlari mana shuni hammasini parlament nazorati turli darajada bu katta masala yoki masalan mana adliya vazir da vaziri ham shu yerda o'tiribdilar shunday masala qo'yildiki hattoki mahalliy kengashlar darajasida vazirlar faoliyatiga baho berish kerak bo'lsa qandaydir so'rovnomalar bilan chiqish va hisobotlarni eshitish masalasi har bitta darajada bu ham parlament turli darajadagi parlament rolini orttishga bir aniq yo'nalishlardan biridir mana endi bu yerda man bir yo'nalishni bildirmoqchiman sizga yana bu tashqi siyosat masalalari bo'yicha savolni ham berdingiz shehzodxon albatta bu borada biz ko'rib turibmiz parlamentni roli tobora ortib bormoqda va aniq dasturlar bor bu masalada shu jumladan bevosita elchilarni faoliyatiga baho berish ularni tayinlashda mana masalan senatni vakolatiga kiradi ularni yo'l xaritasini eshitish va hokazo mana murojaatnomada aniq masalalar qo'yildi vatanimiz tashqi siyosati diplomatiyasi oldida birinchi navbatda albatta bu shu pragmatik xalqchil o'zbekiston manfaatlarini xalqaro jabhada ham davom ettiradigan siyosatni davom ettirish shuni e'tirof etish kerak oxirgi to'rt yil mobaynida tashqi siyosat yo'nalishida bizda eng yirik yutuqlarga erishdik ularni ko'zga ko'ringandan eng kattasi eng ulug'i desak bo'ladi bu markaziy osiyodagi siyosiy vaziyatni batamom o'zgarilishi va yangi siyosiy muhit yaratilgani bilan bog'liq bu bevosita xalqqa taalluqlidir mana qaranglar ikkita misolni man keltirmoqchiman ilgarigi davrlarda mana masalan besh olti yil oldin kuniga sanoqli aytaylik e, ellikta oltmishta odamlarga o'zbekistonni chegarasini bevosita shu qo'shni davlatlar bilan chegarasini ketishga ruxsat berilardi ya'ni o'zini qarindoshlarini yoki o'erda tadbirlarga ishtirok unda ham qandaydir telegramma bo'lishi kerak edi kimdir vafot etdi yoki bir qandaydir fojia bo'ldi deb o'shanda ruxsat berilardi bugun yuz mingdan ko'proq odam o'zbekistonni chegarasi bu insonlarni manfaati yoki masalan aytaylik mana e, fikr ham aytildi ko'p yillar mobaynida taqdir taqozosi bilan o'zbekistonda yashayotgan fuqarosizligi bo'lgan insonlarga mana kelasi yil ham yigirma mingga e, fuqarolik beriladi bu nihoyatda biz ko'rganmiz ular endi fuqaroligi yo'qligi degani haq huquqi yo'qligi degani mana siz shu gapni gapirdingiz qo'shimcha qilishga ruxsat bering bir kuni biz safarda bo'ldik chet elda montenegro degan davlatda shunda yonimda bir yigit yurdi doim shu borganda chegarachilar chetga olib ketib qolaveradi bizga chiqqanda masala bo'ladi alohida gaplashadi keyin man tushunmadim nima unaqa bo'lyapti desam man dedi o'sha payt ruschaga aytganda lbg dedi liso bез dedi shaxsi yo' keyin ekanda aeroportda bo'ldi bu o'n oltinchi yil bo'lgan keyin aytdiki sizlar dedi man nima degani bilmas ekanman desam shunaqa bu fuqarolik yo'q bizla tojikistondan birpayt kelib yashaganmiz u payt ssr bo'lgan boshqa bo'lgan qolib ketdik man tushunmayman dedi bir xil o'zbekiston fuqarolari deydi pasportni orqa cho'ntagida olib yuradi deydi shimida yoki olib nima qiladi agar biz bu pasportni olsak deydi u pechonamizga o'pib otalarimiz ko'rmay o'tib ketishsa deydi guchunhozir hurmatli tomosabinlar mana sozir solish gapirayotgan masala shunchalik muhimki yillar davomida millati o'zbek bo'lgan bir paytlar shu xizmat taqazosi bilan u yerda bo'lgan boshqa qilgan odamlar bundan buyon 15 besh yil yashadimi avtomatik tarzda oladi mana bu juda muhimda ularga bevosita taalluqli va har bitta insonni taqdiri buni orqasidan uni o'qishi ishi ijtimoiy muhofazasi pensiyasi va hokazo shuning uchun bu nihoyatda katta Yani albatta biz uchun Ki, kelgusi yil ham markaziy osiyo davlatlari bilan shu jumladan afg'oniston bilan munosabatlarni yanada rivojlantirish davlat rahbarlarini keyingi konsultativ uchrashuvini o'tkazish bu nihoyatda muhim uh, tashabbus bu an'anaga kirib qolmoqda va markaziy osiyoda yangi bir siyosiy muhit yaratganligini belgisidan biridir va albatta mana prezidentimiz kecha uh, aytdilar o'zbekistonni tashqi siyosati shundan iboratki bir yoqlayma emas bu barcha yirik davlatlar rivojlangan davlatlar qo'shni davlatlar bularni sanab o'tirmayman har bittasi bilan mo'tadil va bir maromdagi iqtisodiy munosabatlarni siyosiy dialogni madaniy tadbirlarni o'tkazish haqidagi dasturlar amalga oshirilmoqda afg'onistonni muhimligi haqida gapirganimizda man bir narsani aytmoqchiman nima uchun biz uchun muhim birinchidan albatta xavfsizlik masalasi afg'onistondagi tinchlik u yerdagi terroristik guruhlarga qarshi ekstremistik guruhlarga qarshi kurash bu o'zbekistonni bevosita chegaradosh bo'lgan davlatlarni hududida biz uchun muhim xavfsizlik barpo etish omilidir ikkinchidan va bu manimcha o'ta muhim masala afg'on transport yo'lakini yaratish va buni ko'p marta gapirganmiz o'zbekiston uchun bu hayot mamot masalasi chunki eng yaqin biz uchun dengiz portlar bu fors qurfasidagi hind okeanidagi bu aynan afg'oniston orqali yotadi Basharsa mana shu prezidentimiz nihoyatda katta ish olib boryaptilar ham yirik davlatlar bilan ularni boshini qovushtirish qiyin ham moliyaviy institutlar bilan mablag'larni olish uchun ham afg'onistonni ichida va hokazo mana shu yo'lakni qurish uchun basharta bu yo'lak barpo etiladigan bo'lsa biz uchun transportga ke ketadigan xarajatlarimiz o'n barobardan ko'proq kamayadi biz uchun bu esa xalq yana bir xalq chunki bizni import eksport operatsiyalarimizni yigirma foizgacha aynan transport xarajati yotadi va afg'oniston orqali yo'lak bu albatta bizdagi ichki bozorimizni ham arzonlashishiga ge olib keladi xalqaro tashkilotlardagi xabaringlar bor oxirgi yildagi jarayonlar e, shuni ko'rsatmoqdaki o'zbekistonni obro'yi nihoyatda ortdi yana bir bor aytaylik katta g'urur bilan o'zbekiston birinchi bor tarixida birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari kengashiga a'zo bo'lib saylandi u bu kengash emas inson huquqlari doimo biz uchun eng muammoviy bo'lgan yo'nalish doimo biz tanqid ostida bo'lgan yo'nalish bo'yicha o'zbekiston mana butun xalqaro hamjamiyatning e'tirofiga sazovor bo'ldi bu o'z uz o'zidan bo'lgani yo'q bu birinchi navbatda prezidentimizning irodasi bilan bizdagi ichki o'zgarishlarni o'z ichiga qamrab oldi va shu bilan birga aytishimiz kerakki oxirgi 4 yilni agar sarhisob qilsak bu murojaatnomada manimcha biz asos bor to'laqonli hech qachon shu qadar o'zbekistonning tashqi siyosati ayniqsa birlashgan millatlar tashkiloti faol bo'lmagan shu qadar bir necha rezolyutsiya muhim rezolyutsiyalar endi hozir qaytarib o'tirmaymiz ularni va shu jumladan yangi rezolyutsiyalar amalga oshdi ya'ni ilgari surildi va ularni hozir amalga oshirish bo'yicha faol ishlar olib borilmoqda bu ham qandaydir faqatgina siyosiy masalalar emas nima deydi o'sha qandaydir e'tirof yoki bir e, olqishlarga sazovor bo'lish bu am, hemen, e, bülən, Məna, yana, yilki, ham xalq haqida gap ketyapti xalqni manfaatlari bitta misolni keltiraman orol bo'yi prezidentimiz tashabbuslari bilan ko'p tomonlama orol bo'yini rivojlantirish bo'yicha trast fondi tuzildi mana bu yana yilga ham u yerga bir necha million dollar xalqaro hamjamiyat tomonidan e, yo'naltiriladi va shu mablag'lar orol bo'yi istiqomat qilish aholining turmush darajasini yaxshilash uchun va shu shu hududni rivojlantirish uchun qaratiladi mana ko'rib turibmizki bu havoiy qandaydir umumiy tashabbuslar emas bu aniq yana xalqni og'irini yengil qilishga qaratilgan tashabbuslardir man o'ylaymanki tashqi o'zbekiston tashqi siyosatining eng bugungi kundagi eng katta xususiyati bu bevosita xalqchilligi va o'zbekistonni milliy manfaatlarini shu jumladan ichki tashqi milliy manfaatlarini himoya qilishdan iboratdir rahmatmarhamat navbatdagi juda yam to'g'ri aytdingiz mana shu o'zbekistonni shu to'rt yilda eng ko'p yutuqlarga erishgan sohasi bu tashqi siyosat haqiqatdan ham o'zbekistonni xalqaro obro'yi iмиджi o'zgardi o'zbekistonga bo'lgan munosabat tubdan o'zgardi e, bu yerda bitta gap borda buning asosiy sababi ichki siyosatdagi erishilgan yutuqlar deb bilaman chunki tashqi siyosat bu ichki siyosatning uzvi davomidir agar ichki siyosatda o'zgarish bo'lsa tashqi siyosatda bo'lmaydi shu buni aytish juda ham to'g'ri masalan hech qachon ma 25 yilda biz bitta e, e, oldi rezolyutsiyani tashabbus qilgan edik so'nggi yillarda 3 bir yilda 3 ta o'zbekistonni tashabbus bilan rezolyutsiya rezoyutsiyalar o'zbekiston endi xalqaro norma ijodkorlikda ham faol bo'lyapti mana sodiq akam to'g'ri aytdilar yana bitta 4 yilda erishilgan katta yutuqlardan biri yo'nalishi bu inson huquqlari yo'nalishi Haqiqatan ham mana shu agar ko'p yillar davomida sodiq aka o'zbekiston mana shu sohada inson tanqid obyekti edi kimga naq qilmasa shu tanqid qilib ketardi u bu deb hozirgi kunda esa mana so'nggi vaqtlarda o'zbekistonni ijobiy demokratik tajribasi o'rganish obyektiga namuna ay, aytyapti mana mana shu diniy erkinlik bo'yicha e, amerika qo'shma shtatlari davlat departamenti o'sha ro'yxatdan chiqarishlik aytyaptiki o'zbekiston tajribasi boshqa davlatlarga namuna o'rnak bo'ladigan deb aytyapti ana e'tirofni o'zi esa aytganingizdek birlashgan millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zolik deb aytishi mumkin umuman aytish kerakki kechagi murojaatnomada hayotimizning barcha jabhalarida erishilgan yutuqlarni bir yakuni yasaldi muammo va yechimlar ko'rsatib berildi bu bir endi e, bitta narsaga yetmoqchi edimki nima qilish kerak endi qarang inson huquqlari bo'yicha o'zbekistonda noyob milliy institutlar tizimi shakllandi ko'pchilik bilmayapti mana qarang oldin bitta parlament ambudsmani bor edi inson huquqlari bo'yicha markaz A so'nggi yillarda biznes ambudsman e, institut shakllandi ya'ni tadbirkorlarning huquqlarini himoya qiluvchi mana endi ertalabki unga yangi vakolatlar berilyapti mana o'tgan yili esa bola huquqlari bo'yicha ambudsman e, tuzildi va aytdilarki endi shuni to'g'risida qonunni qabul qilaylik deb aytyaptilar va ayniqsa mana shu qiynoqlar bo'yicha prezidentning bunchalik irodasi mana bu nima deydi yigirma yigirma birinchi asr uchun kechirib bo'lmaydigan holat sifatida ombudsmanni inson huquqlari bo'yicha markazni nima deydi monitoring tashriflari dedilar har bir turmaga borib u yerdagi mahbuslar bilan ham gaplashib mana shu qiynoq degan narsani ildizini kesib tashlash bo'yicha ombudsman qonunchilik palatasi va senatga ma'ruza bilan chiqishi belgilanib qolyapti fuqarolik institutining eng muhim bir fuqarolik jamiyatining eng muhim institutlaridan biri bu mahalla bu haqida ham muhim tashabbuslar di to'g'rimi en mahalla bo'yicha juda yam ko'p bo'ldi masalan endi aytdilarki mana siz boya aytdingiz har bir vazirni faoliyati toshkentda o'tirib kabinetda o'tirgan bilan belgilanmaydi u viloyatga ke tushish kerak tuman va eng quyi mahallaga tushish kerak mahallaga tushgandagina mana shu nima deydi uning natijasini ko'rish kerak o'sha har bir yo'nalish bo'yicha mahallani aytdilarki qarang mahalla jamiyatimizning yorug' yuzi va vijdoni ko'zgusi dedilar hamma qilayotgan islohotlarimizni ko'rsatib beradigan birinchidan qonunni yangilashimiz kerak hozirgi kun talablariga bizda harakat nima uh, deydi harakatda bo'lgan uh, fuqarolarning o'zini o'zi oz, boshqarish organlari deb hech kim aytmaydi prezidentimiz oxirgi vaqtda e'tibor bersanglar deyarli ishlatmay qo'ydilar mahalla so'zini aytyaptilarda haqiqatda endi biz uchun o'zimizga xos mahalla endi qarang bitta narsa qarang mahalliy byudjetning o'n foizi mahalliy tuman uh, byudjetini o'n foizi mahallaga bo'lsin yana besh foizini qo'shib beryaptilar mahalladagi aniq muammolarni hal qilishga keyin aytyapti mahalla raisi xalq deputatlari tuman shahar kengashiga majburiy ko'rib chiqish uchun masala kiritsin deyaptilar mahallani ehtiyojlaridan kelib chunki mahallani dardini ular xalq xalqni halk, dardini mahalla biladi deb pa, pa, mana shunga o'xshagan endi aytyapti parlamentni palatalari mana bu ustidan ham jamoatchilik ham parlament nazoratini bilga oshirishsin deb ayapti hatoki bu shunday fikr aytildiki shahzodxon hokimlarni mahalladan olish kerak shu muvaffaqiyatli mahalla raislari hokim bo'lishi kerak chunki ular bevosita xalq bilan uzviy bog'liq va uni dardini yaxshi biladi bizi shu bo'yicha ikkinchi blokda o'z qismimiz bor shu to'g'risida lekin hozir bitta misol mana bu yili ko'p yurdik yaqinda bir fermer bilan ko'rishdik sirdaryoda sayxunobodda hozir akmar aka gapirib turibdilar shu yigitni gapi kechqurun juda alamli bo'ldi biz esimizdan chiqib ketadi bir xil aytadi islohotlarda mundo bo'ldi mana bu kamchilik kamchilik qidirish harakat lekin kechagio'tmishimizni tez unutamiz shu yigit man bilan o'tirgan fermer mandan yosh ekan jasiqda o'tirgan ekan bu qoraqalpog'istonda u yerda deydi o'n besh yil bir o'zi o'tirgan odam deydi e'tibor beringlar o'n besh yil bir o'zi o'tirgan odam deydi xulqi yaxshi bo'lsa ikki kishilik o'tkaziladi managraf monte kristoni o'qigansiz dumada mana bu erda yoshlar o'tirishibdi e'tibor bering o'n besh yil bitta xonada o'tirish u nima jinoyat qilgan bo'lishi mumkin o'sha paytda jinoyatlar esinglarda ko'p qo'yildi bir yuz ellik to'qqiz boshqa boshqa o'ylab topildi umuman unga aloqasi yo'q odamlarga qo'yildi o'sha yerda o'tirgan odam aytadiki o'n besh yil o'tirish degani bu o'ttiz yil qirq yil o'tirishga teng keyin deydi chiqarardi yurg'azardi shu jasn deydi pastam pasta kam xonalar bo'ladi engashib yurardik deydi engashib u yerda hokimiyat boshqa o'sha bilasizlar kimda bo'lgan nima qilgan va qanday tutgan va bu bizani o'tmishimiz bugun biz buni eslamayapmiz eslashni ham istamaymiz lekin aytmoqchimanki inson huquqlari to'g'risida aytganda man esimda birinchi press klub bo'lganda bir o'zi uh, asli arab adashmasam keldi hozir ismi esimdan chiqdi husayn janoblari husayn janoblari va zayd yana bir odam keldi qiynoqlar bo'yicha qiynoqlar bo'yicha uh, tiyo yana bir odam shahid shahid janoblari shahid u maxsus ma'ruzachisi de erkinlik o'shalar kelganda ishonmadi lekin bugun mana ko'ryapmiz to'g'risiz o'zbekiston u salbiy reytinglardan chiqdi shu jasliq ham yopildi uni hech kim eslamaydi lekin bar, bu bizni o'tmishimizda qoldi va bugun biz

agar shu erkinlik hurryat ozodlik bo'lmaganda hech qaysimiz mana shu yerda o'tirganlar u vazir bo'ladimi bosh vazir o'rinbosari bo'ladimi jurnalist bo'ladimi mana ko'p jurnalistlar o'tirishibdi bu ishni qila qilolmasdi ham chunki orqangizda kimdir miltiqtirab turishi yoki orqangizda kimdir nazari bilan turishi biz buni qo'rquvda yashagan davrimizni unutdik buni lekin man o'ylaymanki biz unutmasligimiz kerak chunki bu tarix hech qachon takrorlanmasligi kerak o'zbekiston uchun va qo'rquvda yashagan odam ijod qilolmaydi man o'zi ijodkor sifatida aytyapman qo'rqqan odam yozmaydi qo'rqqan odam shukurullo aytgan har kuni o'ladi shoir shukurullonin iborasi bu shuning uchun mana shu ozodlik shu hurlik shu erkinlik bizni pandemiyadan kuchli qilib chiqdi xalqimiz yaratuvchanlik qobiliyatini uyg'otdi inson huquqlari bo'yicha juda muhim bo'ldi hozir yianba savol bermoqchi edik akmalxon kichkina blit savol blis javob bolalar ambudsmen o'zbekiston aholisi yoshlar ko'p bolalar ombudsmani nima ish qiladi va bu naqadar kerak bo'ladi mana ota onalar ko'rishyapti shu to'g'risida gapirib bering keyin beksuz akaga o'tamiz endi mana aytildiki oltmish foiz yoshlar bu o'ttiz yoshgacha qirq foizga yaqin o'zbekiston aholisini o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan bolalaryoh bolalar tashkil etadi mana bu mana shu bolalar ombudsmani o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan bolalarni huquqini himoya qiladi bu o'sha oilada zo'rlik bormi ularni masalan ota onasi va hokazo va hokazo mana shu bo'yicha birinchi marta endi o'zbekiston qonunni ishlab chiqadi yana bitta narsani aytmoqchiman boya sodir yana uchta taklif etdilar bola huquqlaridan tashqari shu sohada birinchisi qarang inson huquqlari ta'limi bo'yicha global forum o'tkazish inson huquqlari mana shu inson huquqlari bo'yicha ta'lim deklaratsiyasini birlashgan millatlar tashkilotini o'zbekistonni tashabbusi bilan qabul qilingan ikki ming o'n birinchi yil keyingi yil shu deklaratsiyaning o'n yilligiga bog'ishlab dunyoda birinchi marotaba inson huquqlari ta'limi bo'yicha global forum ikkinchisi mana prezidentimizni qarang yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani aytdilar ishchillikni qarang 17 yettinchi yilda aytildi loyiha tayyor bo'ldi yana birlashgan millatlar tashkilotini 75. beshinchi sessiyasida yana bir marta aytdilar endi aytyaptilar mana shu konvensiya loyihasini butun dunyodagi parlamentlarning yosh deputatlari bilan va yoshlar parlamentini a'zolari bilan muhokama qilish aytyaptilarki dunyodagi aholini ikki milliardi yoshlar bu butun dunyo yoshlarini huquqi shuni agar yosh deputatlar bilan yoshlar parlamentlari muhokama qilsak birlashgan millatlar tashkiloti ham bir nima deyolmaydi mana yoshlarni o'zi qolyapti va uchinchisi aytdilarki mana diniy erkinlik bo'yicha o'zbekistonni tajribasi bo'yicha mintaqaviy konferensiya uh, o'tkazish buni amerika qo'shma shtatlari prezidentining uh, diniy erkinlik bo'yicha elchisi braunbek janobi aytgan edi mana masalan biz tayyormiz ochiq muhokama qilishga mana bu ta, bu tashabbuslarni har biri alohida muhokama mavzu bo'lishi mumkin katta rahmat bizga ozodlik erkinlik bo'lsa masalan ba'zida jamiyatda masala ko'tariladi bizga shu eng muhim qancha davlatlar millatlar shuni orzu qilib mustaqillikka erishgan shuning uchun bu go'sht narxidan ham non narxidan ham muhim narsalar biz bu qadriyatni tushunishimiz kerak chunki prezidentimiz aytdilar jadidlar to'g'risida bobolarimiz xotirasi e'tibor bering shu to'rt yilda qancha bobolarimiz to'g'risida filmlar qilindi mana hozir jaloliddin manguberd to'g'risida ibrat bobomiz to'g'risida behbudiy bobomiz avloniy to'g'risida ulari farzandlari kecha mukofot olishdi prezidentimiz qo'llaridan buni ko'rib biz o'tmishimiz o'zligimizni milliyligimizni anglayapmiz bekzodarathop soliq akani bitta gapiga oxirgi gaplari prezidentimiz aytdilarki mana shu uchinchi renessansni poydevorini beshta xalqasini aytuvdilar birinchi xalqasi bu maktabgacha ta'lim ikkinchisi umumiy ta'lim uchinchisi oliy ta'lim to'rtinchisi fan taraqqiyot innovatsiya beshinchisi oila ota ona shular bir bo'lsa yettiu kreativ yoshlar bo'ladi va mana shu uchinchi poydevor qo'yamiz murojaatnoma esa mana shu butun g'oyalarni metodologik asosi bo'ldi sodiq akam buni judayam to'g'ri ta'kidladi rahmat bezod anvarovich sizga savolimiz mana endi keling murojaatnomada o'sha hozir mana biz parlament rahbariyati bilan gaplashdikki parlament qanday buni tushundi qanday qabul qildi biz bu to'g'risida tasavurga ega bo'ldik endi ijroiy hokimiyat murojaatnomada siz rahbarlik qiladigan kompleks doirasiga kiradigan universlar bo'yicha kegusi yil uchun muhim topshiriqlar berildi bu vazifalarni ijro hokimiyati qay darajada uddalay oladi chunki bu savoln berganda sizga shaxsan ki siz har bir tuman shahar hokimlari o'rinbosarlarini ishini tashkil qilish ularni buni eplay oladimi yo'qmi ularni dasturi bormi yo'qmi ishga kelib ketyaptimi faqat yo o'sha shu şu, bilan yashayaptimi biz aytgandek hozir va umuman berilgan mana shu topshiriqlarni yil davomida siz rahbarlik qilayotgan kompleks bajarish qanchalik real va yana bir, bir narsa bu savol keyinchalik biz ruslanbek quroltoyevichga ham beramiz bugun rahbarimiz aytdilarki mana biz murojaatnoma bo'lyapti markazdan o'sha ketyapti motivatsiya lekin o'rta bug'un rahbarlari bugun buni qanday qabul qilyapti chunki o'rta bog'ni qanday ishlashi pastki islohot shunday borishiga bog'liq bo'ladi marhamat bekzod anvarvi avvalambor <laughs> assalomu alaykum savol berganingizga katta rahmat kechagi murojaatnomadagi ikkita yo'nalishga e'tibor bermoqchi edim mandan avvalgi spikerlar gaplishganini sal yana yoritib o'tmoqchiman birinchisi juda aniq tasnif berildiki bu xalqchil bo'ldi deb chunki hurmatli prezidentimiz qaysi hududga borsalar qaysi tumanga tushsalar har doim talab qilayotgan hozirgi to'rtta asosiy yo'nalishlari bor birinchisi bu ta'lim sohasidagi islohot ikkinchisi sog'liqni saqlash tizimi uchinchisi madaniyat va ma'rifat har bir qishloqqa har bir mahallaga kirib borish va to'rtinchisi buni asosiy ko'rsatkichidan bahramand bo'ladigan va yangi tarbiya bilan o'sib keladigan yangi o'zbekistonni yoshlari ruxsatinglaran kechagi murojaatnomalardan bir so'zni qaytarib aytmoqchiman prezidentimiz aytdilar biz o'z oldimizga mamlakatimizda uchinchi renessans poydevorini barpo etishdek ulug' maqsadni qo'ygan ekanmiz buning uchun yangi xorazmiylar beruniylar ibn sinolar ulug'beklar navoiy va boburlarni tarbiyalab beradigan muhit va sharoitlarni yaratishimiz kerak mana endi shu muhit va sharoitga ruxsatinglar bilan ozgina to'xtalib o'tsak bu avvalambor ta'lim sohasida ta'lim sohasida murojaatnomada keltirgan yo'nalishlari birinchi va katta islohot bu maktabgacha ta'lim tizimi oddiy xalqni tilida aytganimizda bog'chalar sal tarixni qaytaradigan bo'lsak 2016 yilgacha bog'chalarimizni soni besh mingga yetmas edi mana arzimagan 4 yil ichida 3 baravarga ko'paydi hozirgi kunda o'n to'rt mingdan ortiq bog'chalarimiz bor 1,5 million bog'cha yoshidagi farzandlar shu ta'lim tizimi bilan qamrab olindi bu eng fundamental yo'nalish chunki bu faqatgina kichkina bolani bog'chaga yuborib u yerda ota onasidan bo'sh davrda joylashtirib ketish emas balki janubiy koreyani tizimi asosida bog'chalarda ta'lim va tarbiya berishni metodologiyasi ishlab chiqarildi chunki asosan bolani birinchi bilimini olish va bilimga bo'lgan mehri olimlarni hisob kitobiga asosan farzandni 5 va 6 yashar davrida ekanligi aniqlandi shu bo'yicha alohidao tizim yaratib berildi va boya siz boshida aytib o'tganingizdek oldimizda qo'yilgan maqsad bog'chalarni bir tomondan sonini ko'paytirish bo'lsa ikkinchidan u yerdagi bolalarni qamrovini 75% besh foizgacha chiqarish buning uchun tabiiyki davlat byudjetida investitsiya dasturida mablag'lar ko'zda tutilgani bilan birgalikda juda katta hozir o'zbekistonda yaxshi tizim yaratilmoqda bu davlat xususiy sherikchilik asosida hamda oilaviy bog'chalarni sonini ko'paytirib rivojlantirish endi ikkinchi yo'nalish bu maktabgacha ta'lim maktab talimi kechirasizlar maktab ta'limi sohasida uchta fundamental masalani yoritib berdilar desa bo'ladi birinchisi bu nimani o'qitamiz ikkinchisi kim o'qitadi va uchinchisi o'qitish qamrovi kengayadimi yo'qmi nimani o'qitamiz deganda prezidentimiz aniq aytdilar birinchi navbatda maktabdagi kitoblarni va ularni o'qitadigan metodik qo'llanmalarni to'liq qayta zamonaviy ko'rinishda chet el ekspertlarini chaqirgan holatda qaytadan ishlab chiqish bu jarayon bugun boshlandi lekin tabiiyki bu juda yam og'ir jarayon chunki birinchi sinfdan to o'n birinchi sinfgacha bugun butun maktabdagi ta'lim tizimini uzviyligini yaratgan holatda qaytadan yangidan ishlab işte, chiqarish talab qilinadi hozirgi kunda xalq ta'lim vazirligi va uning respublika ta'lim markazi bu jarayonni ustida biz prezidentimizni topshiriqlariga asosan ishni boshladik ikkinchi yo'nalish hurmatli prezidentimizni har doim hududlarga chiqqanimizda e'tibor beradiganlari ta'lim sifati umuman maktab maktablarda o'qitishni sifati markazlarda yaxshi chunki ko'p o'qituvchilar u yerga jamlangan lekin olis hududlarga tog'li hududlarga chekka qishloqlarga maktabda ishlash uchun o'qituvchi bormoqdami kechagi murojaatnomada eshitgan bo'lsangiz agarda shu viloyatni o'zidan borib shu chekka hududda ishlaydigan bo'lsa unga ellik foiz oyligiga qo'shimcha shunday o'qituvchiga qo'shib berish kerak lekin agarda markazdan hududga boradigan bo'lsa uni oyligini ikki barobar ko'tarilsin degan masalani qo'ydilar undan tashqari o'zi umuman shu uzoq uh, hududda borib ishlab kelmoqchi bo'lgan o'qituvchilar uchun uy joyini pulini ya'ni uy joyni ijaraga oladigan bo'lsa pulini to'liq byudjetdan qoplab berilishi degan masala qo'yilgan va buni ustida moliyaviy mablag'lari to'liq keyingi yilni byudjetida qo'yib ketilgan keyingi yo'nalishimizni oladigan bo'lsak bu o'qitish qamrovini kengaytirish ta'kidlab o'tganlaridek oldin al, maktablarni bitirgan faqatgina to'qqiz foiz bola oliy ta'limna keyinchalik o'qishni davom ettirishga imkoniyati bor edi mana hozir

qarangda oliy ta'lim muassasalari xususiy bo'lishiga qaramasdan hozirgi kunda juda xususiy oliy ta'lim muassasalari ko'paydi u yerga ham davlat buyurtmasi sifatida davlat byudjetidan to'la beriladigan grantlarni ochib berilsin deyildi va hurmatli prezidentimiz yana bir narsaga e'tiborni qaratdilar ilk bor keyingi yildan chet el oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirgan o'quvchilar uchun bu yilni o'zida 100 tasiga davlat tomonidan to'lab beriladigan shularni o'qishini moliyalashtiriladigan va keyinchalik buni soni ortib boradi degan masalani qo'ydilar va bunga uh, alohida el yurt jamg'armasi ochilgan unga pul ko'zda tutilgan undan tashqari yana uh, aspirantura va doktoranturaga o'qishga kiradiganlarni ya'ni magistratura va doktoranturaga kiradiganlarni soni besh baravargacha ko'paytirilsin deyildi man bir narsani aytib o'tmoqchiman boya spikerimiz sherzod aka siz gapni boshida aytdingizki bu yil bor yo'g'i to'qqiz yuz qirq beshta bu bor yo'g'i emas hali hech qachon kam ta'minlangan oilani farzandiga qizlarimizga davlat tomonidan grant asosida o'qitish imkoniyati berilmagan kechirasiz man bu yerda to'g'irlab o'tmoqchimanki birinchi yilni o'zida sakkiz yuzta qo'yilgan edi lekin bunga kirmoqchi bo'lgan qizlarimizni soni ko'payganini inobatga olib hurmatli prezidentimizga murojaat bilan iltimosnoma bilan chiqdik bularni soni 945 yuz qirq beshtaga birinchi yilni o'zida uni sonini yana ko'paytirib berdlir lekin keyingi yilga ikki mingtaga chiqarasizlar degan topshiriqni qo'ydilar bu ko'z oldingizga keltiraylik ikki mingta kam ta'minlangan shu kontraktni to'la ola olmaydigan yoki otasi yoki onasini yo'qotgan uyda invalid farzandi bo'lgan qizlarni shunday oilalarni qanday yangi ochib berilayotgan imkoniyati bu kechagi murojaatnomada aniq ko'rsatib belgilab berildi va buni ustida tabiiyki hukumat o'z ishini olib boradi va juda oldimizda og'ir yil turibdi ochig'ini aytish kerak chunki bu vazifalarni prezidentimizni topshiriqlarini bajarishimiz shart bo'lmasam bunday ishda işte, ishlashga bizni haqqimiz yo'q shu bilan birgalikda buni ishlarini mana noyabr <laughs> oyida chiqqan farmondan boshlab boshlab yuborganmiz <laughs> endi ikki ming yigirma birinchi yilda birinchi kunidan ya'ni bu yilni oxirgi kunlari va birinchi kunidan boshlab hammamiz birgalikda oldimizga qo'yilgan og'ir lekin qilishishi mumkin bo'lgan vazifalarni <laughs> amalga oshirishga kirishamiz va yana yakuniy gapimda bir <laughs> narsani aytmoqchiman ta'lim sohasiga tegishli ma'lumki bu yil alohida maxsus qarorlar chiqdi bu maktablarda o'quvchilarni aniq fanlarni o'zlashtirishga bo'lgan e'tibor va ishtiyoqini ko'paytirish bu birinchi navbatda matematika kimyo biologiya hamda geologiya fanlarini rivojlantirish va bunga maxsus maktablarni ochish endi keyingi yilga ustuvor vazifa qilib fizika fani qo'yildi hamda shu bilan birga chet tillarini o'zlashtirishga qaratilgan yil bo'lsin degan topshiriqlar bo'lindi buni ustida endi juda qattiq ishlaymiz bezd to'g'ri aytdingiz man jami deb aytaman deb bor yo'q deb yubordim bu mani xatoyim haligi savol rahmat sizga juda katta bizga hozir mana shu tasavvur berdingiz xudo xohlasa kelayotgan yil mana shunaqa zalvorli ishlar qilinadi nima deb o'ylaysiz mana shu borganda viloyatlarda ko'p bo'lasiz tuman hokimlari o'rinbosarlari shu o'ziz sohangiz bo'yicha shularni kuchi salohiyati qudrati yetadimi endi sezaka tabiiyki besh qo'l barobar emas hozirgi kunda hurmatli prezidentimiz bizni hududlarga yuborgandan keyin har <laughs> bir <laughs> hududga borgandan <laughs> keyin nechta tumanga bordik qaysi maktabga bordik o'zlarini og'zlari bilan gapiradigan bo'lsa shu maktabni hidini sezdingmi degan savollargacha beradilarda shu maktabda ishlaydigan nechta o'qituvchi bilan ko'rishdik ularning dardini eshitdikmi yo'qmi aniq bu masalalarga savollarga javob izlaydilar va juda ko'p kechagi murojaatnomadagi takliflar shu prezidentimizga xalqni dardini yetkazganimizdan keyin ularni o'sha joydagi oddiy o'qituvchi oddiy dokxtorni fikrini yetkazganimizdan keyin va o'zlari shaxsan hududlarga borganda ular bilan har birligi bilan uchrashganlaridan so'ng shakllangan murojaatnomadagi shu xalqchil takliflar bo'ldi tabiiyki joylardagi bunga tegishli bo'lgan har bir viloyatda har bir tumanda shaharda hokim o'rinbosarlari bor ularni oldiga juda katta vazifa qo'yamiz biz bir haftada kamida uch marta ular bilan selektor o'tkazamiz hozirgi kunda shu vks orqali va doimiy asosda o'zimiz prezidentimizni talablarini ularga yetkazish bilan birga ularni qay darajada shu ishni to'g'ri tashkillashtirganini talab qilamiz bu talabga bugun javob bergan odamlar ya'ni hukumat a'zolari va pastdagi e, hokimiyat a'zolari ish faoliyatini davom ettiradi lekin shu bilan birgalikda javob bera olmagani o'zini lavozimini tark etishga majbur bo'ladi chunki talablar juda og'ir shuni eshitishsin deyapmanda shuni siz rahmat ehitjuda muhim masalani ko'tardingiz bu yerda va bu murojaatnomada bunga alohida urg'u berib aytildi man yana bir bor barchamizni e'tiborni shunga jalb qilmoqchi edimki prezidentimiz davlat boshqaruv tizimini takomillashtirish bo'yicha davlatmas aniq yo'nalishlar berildi birinchidan bir juda mana beodaarham to'g'ri aytdilar bilimini ko'tarish ularni malakasini oshirish bo'yicha tizim yaratilmoqda ularni oyda kvartalda o'qitish va har birini malakasini oshirish bo'yicha ham vazirliklar ham nima deydi soha tarmoq rahbarlari bo'lgan bosh vazir o'rinbosarlariga aniq masalalar qo'ydi ikkinchidan mana bu nihoyatda muhim burilish bo'lyapti bizda buni nazariyada meritokratiya prinsipi deb aytadi ya'ni e, insonlarni tanlash tarbiya qilish va joy joyiga qo'yish tizimini shu nomzodlarni bilimi tajribasi va o'zini iste'dodiga qarab qarash ya'ni ilgarigi sovet davridan qolgan anketa emas umumiy biz shuni shunga ko'rardik undan voz kechib bu narsa o'zi o'zi subyektivni asosi bo'lgan o'zi obyektivga bo'lmagan bu narsa lekin o'shanga qarab kelib chiqishi <laughs> millati masalan aytaylik shunga qarab qaralardi hozir aytilyaptiki yo'q har bittasida tanlov bo'lishi kerak konkurs bo'lishi kerak ochiq bo'lishi kerak shu vazirliklar ham e qabul qilishdi endi man o'ylaymanki kelajakda albatta bu yerda vazirliklarni haq huquqlarini ham oshirish kerak chunki vazir shu tarmoqni rahbari o'zini komandasini shu siyosatni amalga oshiradigan insonlarni tanlash va ularni rahbar qilishga sh oid bo'lgan huquqlari oshishi kerak mani fikrimcha va manimcha shu meritokratiya deganda shu jumladan shuni ham qamrab oladi man o'ylaymanki bu yerda deputatlar va senatorlarni ham nihoyatda o'rni katta hozir biz bilamizki mahalliy kengashlarga maktablarni direktorlarini tayinlash va tasdiqlash huquqi berilgan bo'lsa shu bilan birga davlat organlari rahbarlarini hisobotini hokimlarni hisobotini eshitish vakolati ham berilgan bu nihoyatda kuchli vosita undan foydalanish kerak deputatlar va xalq e, e, nomidan talab qo'yish kerak oldiga shu jumladan qonunchilik palatasida senatda ham muntazam ravishda shu jumladan aytildiki mana e, adliya vaziri o'sha yerda o'tiribdilar har uch oyda bir marta kelib hisobot berish muayyan yo'nalishlar bo'yicha yoki bizda mana elchilarni tasdiqlash bu ham tanqidiy hammasida ham bu yerda albatta parlamentni roli ham ortib borishi kerak rahmat yena alisher o'zi to'g'risini aytadigan bo'lsak bu yil bizani yilimiz kelgusi kel ikki ming yigirma uh, birinchi yil ochig'ini aytadigan bo'lsam shu uh, murojaatnomani eshitish davomida yoki shu yilga ikki ming yigirma birinchi yilga nom berish davomida bevosita sog'liqni saqlash tizimiga urg'u qaratilishini bilgan edim sezgan edim biroq yoshlar masalasiga ayniqsa bir yilni vaxshiyda etishini tasavvur qilmagan edim ochig'ini aytadigan bo'lsam bu surpriz bo'ldi deb aytishim mumkin davlat rahbari o'z murojaatida yoshlarni tizimli voyaga yetishi o'z o'rnini jamiyatda o'z o'rnini topishi masalasida uchta asosiy masalani ko'rdim birinchisi ta'lim bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi zamonaviy texnikalarni tushunadigan yoshlarni tarbiyalash bo'ladigan bo'lsa uchinchisi bu albatta mehnat bozorida o'z o'rniga ega bo'ladigan yoshlarni tarbiyalash masalasi ham ko'zda tutilgan edi davlat rahbari farzand tug'ilganidan to tuhu o'ttiz yoshgacha bo'lgan davrda ma'lum bir tizim shakllantirish kerakki u kelajakda o'z o'rnini e, topib ketishi uchun e, masalasini ilgari surdilar shu bo'yicha savol bermoqchiman o'zbekiston e, yoshlar ishlari agentligi bu borada bu, bu tizimda qanday e, o'ringa ega va nima vazifalarni bajaradi bajaradie gapiga qo'shimcha qilmoqchi edim qarang o'zi prezidentimiz yil yakunlanayotganda yoshlar forumini qildilaryu to'g'ri ko'p tashabbuslar bo'ldi man masalan uncha tushunmagan ekanmiz keyin kecha yoshlar yilideb e'lon qilardi b tushundimda man nimaga o'sha kuni yig'dilar hammalari bilan gaplashdilar besh olti soat bo'ldi ularni gap taklifini eshitdilar va ki yil davomida buni qilamiz ikki uch marta aytdilarki yil davomida hokimlar shug'ullanadi deputatlar ijroyi keyingi yil yoshlar bilan shunda keyin kecha o'ylasam prezidentimiz uzviy bog'lagan ekanlar bu o'sha yoshlar şey, mana yani, siz o'zigiz shu yerda bosh bo'ldingiz yoshlar forumi yoshlar forumidagi vazifalar va yoshlarni muammolari shuning uchun hozir <laughs> yelena surpriz syurpriz lekin bular <laughs> uchun syurpriz bo'lmagan albatta marhamat assalomu alaykum hurmatli ishtirokchilar <laughs> man o'ylaymanki mana shu yigirma beshinchi dekabrdagi tarixiy uchrashuv yoshlarimiz <laughs> uchun juda katta motivatsiya bo'ldi sababi davlat rahbarining bunaqa ochiq formatda yoshlar bilan muloqot qilishlari va yana bir asosiy jihati har bir yoshni fikrini eshitib u fikrga nisbatan o'z fikrlarini munosabatlarini bildirib uni qanday qo'llab quvvatlash bo'yicha mas'ul o'sha xodimlarga va vakillarga topshiriq berganlari bu yoshlar uchun juda katta ishonch sababi oddiy bir yosh ham shunaqangi bir xulosaga kelyaptiki man demak o'zimni taklifimni olib chiqib eng yuqori minbarda prezidentimiz bilan uchrashib ularga o'z taklifimni aytib minglab millionlab yoshlarni hayotiga ta'sir ko'rsata olaman degan bir motivatsiya paydo bo'lyapti o'sha motivatsiyani uchrashuv davomida humo arenani o'zida uch mingga yaqin yoshlar his qilgan bo'lsa butun respublikadan video aloqa orqali bog'langan yana yigirma yetti ming o'ttiz mingga yaqin yoshlar umuman boshqacha taassurot bilan chiqishdi ya'ni uchrashuvdagi asosiy g'oya mana hamma sohalarda qilinayotgan islohotlar va bu islohotlarni natijasi o'laroq boya aytib o'tdingiz yoshlarimizni o'sha farzand tug'ilgandan boshlab nol yoshdan o'ttiz yoshgacha o'zbekistonda yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib o'zini hayotda iste'dodi qobiliyati iqtidorini ro'yobga chiqarish har bir inson unikal o'zini iste'dodiga ega bo'lib o'sha iste'dodi yo'nalishi bo'yicha kashf etishini prezidentimiz yoshlarga chaqiriq sifatida berdilar va buni asosidagi eng asosiy o'sha omil bu ilm chunki yoshlarimizga qarata davlatimiz rahbari juda kuchli bir motivatsion gaplarni aytdilar va bu motivatsiyada eng asosiy o'sha e'tibor ilmga qaratildi yoshlarga qarata prezidentimiz ilmga intiling ilm o'rganing chunki u o'tda yonmaydi suvda cho'kmaydi uni hech kim sizlardan tortib ololmaydi ilmli inson hayotda har doim o'z yo'lini topadi degan kuchli motivatsiyani berib biz yoshlar birinchi o'rinda ilmga intilishimiz bilim olishga harakat qilishimiz kerakligini bizga motivatsion ruhda tushuntirib berdilar yana bitta muhim jihati kecha mana yigirma to'qqizinchi dekabr kuni o'sha ah, prezidentimizni murojaatnomalardagi yoshlarni qo'llab quvvatlash yili deb e'lon qilinganligi biz yoshlarga yana bitta turtki bu oddiy turtki emas bu boshqa turtkilardan ajralib turadigan motivatsiya hisoblanadi man shuning uchun murojaatnomani ko'proq yoshlarga motivatsiyaga urg'u berilgan motivatsiyaga olib boradigan shunaqa bir murojaatnoma deb hisoblayman ko'pchilik yoshlar shu murojaatnomadan motivatsiya olib harakat qilishni boshlashi kerak va buni eng asosiy g'oyasi mana bitta tashabbus ko'pchilik mandan so'rashdi shu bir plus shu işte de, bir degan tashabbusni ko'p eshitdik shu tashabbus o'zi qanaqa tashabbus nima bo'ladi unda deyishdida man bir kichkina e'lon bermoqchiman hozir imkoniyatdan foydalanib mana bir plyus bir degan tashabbus har bir tadbirkor yoshlarga madadkor degan o'sha g'oya edi lekin bizada shunaqa tashabbuskor rahbarlar ko'p hududda ham misol uchun respublika miqyosida ham man hozir shu imkoniyatdan foydalanib bir kichkina tashabbus e'lon qilmoqchiman ijtimoiy tarmoqlarda keyin buni aytaman o'zim mana shaxsan har yili yoshlar bilan ishlab shu sohada ishlab kelyapman lekin bu yil boshqacha yondashuv bilan bugun ijtimoiy tarmoqqa joylashtirmoqchiman man shaxsan o'zim o'sha şey talaba bitiruvchi talabalarni ichida e'lon bermoqchiman eng kuchli uchta talabani yoyinki bittasini yarim yil davomida shaxsan o'zim shug'ullanib bitiruvchi yosh hali ish topishi ish iştab topmasligi aniq bo'lmagan ish topgani bo'lsa u ishi bilan shug'ullanib shug'ullanaveradi uni olib o'sha talaba bilan ishlab yarim yil davomida ikkita asosiy maqsad qo'ydim birinchisi o'sha talabaga sohasi bo'yicha yordam berib bilim berishga o'rgatish bilim olishga o'rgatish ikkinchisi agar o'sha talaba biz shu şu, ishxonamizda man bilan ishlab salohiyati kuchayib bilimga ega bo'lsa o'zimizni olib qolish shu soha bo'yicha qiziqishi boshqa soha bo'lsa tavsiyanoma berib vazirliklarga yoki mutasaddi tashkilotlarga yo'naltirish xuddi shu tashabbusni man sheruzxon aka umid qilamanki rahbarlar qo'llab quvvatlashadi nafaqat tadbirkorlar darajasida balkim biz umuman millatimiz yoshlarni qo'llab quvvatlash yoshlar yilida yangicha bir g'oyalar bilan tashabbuslar ko'rsatishni ko'pchilik qo'llab quvvatlaydi umid qilaman bu bitta sohadagi bir qisqacha kichkinagina misol bizga rahmat anonse qildingiz bugun ijtimoiy tarmoqlar tarqaladi bu bu uz report hozir yigirma to'rt ko'rsatib turibdi mana sizni gapingizdan keyin man ham olaman talabalarimiz o'tirishibdi bir plus ikki olamiz ishlaymiz yoshlar forumini shunday bir shukuhi vajohatli bo'ldiki bu yerda o'tirgan yoshlarni quvonchi u yerda qatnashgan ko'zi bir keyin uni ijtimoiy tarmoqlardagi butun gapirilgan gapini aytadigan bo'lsak juda qiziq bo'ldi lekin shu bilan birga hozirgi alisher aytayotgan yangi tashabbusni kim ochib berdi buni hurmatli prezidentimiz aytdilar birinchi masalani qo'ydilarki madaniyatni joylarga yetkazish uchun madaniyat sohasidagi odamlar yetishmayapti har bir tumanda yo'q shuning uchun bu yilni o'zidan ruxsat beraman deb aytdilar beshtadan kvota qo'shimcha har bir tumanga madaniyat sohasida mahalliy byudjetdan to'lab berilsinda va o'qishga oliy ta'lim muassasasiga o'qishga ularniyo' yo'naltirilsinde buni muddatini o'ninchi yanvar qilib qo'ydilar hozir vazirlar mahkamasi har bir hudud bilan har bir tuman bilan shuni ustida ishlayapmiz undan tashqari har bir tumanda hokimga o'nta yoki o'n beshta iqtidorli yoshlarni olib xuddi shu alisher hozir aytgan uh, tashabbus bilan ham bir otaliqqa olib ularni tarbiyasi bilan ta'lim bilan shug'ullanish topshirig'ini bergan edilar umuman kechagi murojaatnomada madaniyat sohasiga e'tibor beradigan bo'lsak avvalambor respublika bo'yicha yigirma ikkita teatr va madaniyat obyektlari ikki ming yigirma birinchi yilda qurilishi bilan birga navoiy namangan sirdaryo va qashqadaryo viloyatlaridagi bolalar qo'g'irchoq teatrlarini qurilishi haqida to'xtalib o'tildi undan tashqari eng asosiysi mana shu kelajak avlod uchun yoshlar uchun umuman o'zbekiston xalqi uchun toshkent shahrida milliy akademik drama teatri yangitdan umuman yangi formada qurilishi mashhur yapon arxitektori san'at muzeylarini dunyo bo'yicha eng yaxshi qurilishini ta'minlaydigan tadao andoni proyekti asosida bu dunyo bo'yicha juda sanoqli bunday e, arxitektura qilgan e, yangi muzeylar san'at muzeyini yangitdan qurilishi e, haqidagi topshiriqlar olindi hamda shu bilan birga mana yangi zamonaviy kutubxonani kecha yoshlarga ham shu narsani yoshlar forumida aytganlarida hurmatli prezidentimiz juda bir e, yaxshi qabul qilingan edi Uh, yoshlar tomonidan shu bilan birga kecha shu narsani zamonaviy kutubxona qurish bilan birga alisher navoiy nomidagi xalqaro ijod maktabidan iborat madaniy uh, madaniyat marifat, barpahaj, dege, va ma'rifat majmuasini barpo etish haqidagi topshiriq bo'ldi va yana bitta narsa esinglarda bo'lsa bu toshkent xalqaro kinofestivali bo'lardi bu yerda ko'p yoshlar o'tiribdi esida ham bo'lmasa kerak shuni endi yangitdan ipak yo'li durdonasi degan uh, kinofestivalni ikki ming yigirma birinchi yildan boshlab yo'lga qo'yilishi haqidagi aniq topshiriqlarni oldik mana endi spikerlarimizda sog'liqni saqlash sohasida ham bir kichik narsaga to'xtab o'tmoqchiman chunki vazirimiz shu yerdalar o'zlari tushuntirib beradilar lekin uchta shu pandemiya sharoitidagi uchta katta fundamental muammoni hal qilish nuqtai nazaridan yangi topshiriqlar olindi birinchisi tabiiyki bu vaksinatsiya mana hozir prezidentimiz topshiriqlariga asosan har bir vaksina ishlab chiqaruvchi tashkilot bilan ham alohida alohida muhokama olib borilyapti ularni sinov jarayonida qatnash uh, topshirig'i topshirig'i olingan shu bilan birgalikda ularni shu jahon sog'liqni saqlash muassasasi tomonidan ro'yxatga olingandan so'ng o'zbekistonga xarid qilib olib keltirish degan masala uh, oldimizda qo'yilgan topshiriq olingan bunga alohida uh, respublika byudjetida ikki ming yigirma birinchi yilda uch trillion so'm mablag' qo'yilishi haqidagi topshiriq ham olindi u mablag' qo'yildi uch trillion so'm bu nima degani uch yuz million dollar degani uch yuz million uch yuz million dollar degani buni tabiiyki dori darmonga -dar hamda vaksina xarid qilish uchun juda kerak bo'lgan mablag'larni qo'yib ketildi undan tashqari ikkinchi masala bu telemeditsina shu respublika ixtisoslashtirilgan markazlarni hududlar bilan birgalikda telemeditsinasini rivojlantirish masalasi qo'yilgan bo'lsa uchinchisi umuman xalqni sog'lig'ini yaxshilash va xalqni sog'lig'ini ustidan profilaktikani rivojlantirish bu haqida endi sog'liqni saqlash vaziri o'zlari bemalol to'xtalib ichini yoritib beradilar degan umiddamiz rahmat bezod anvarovich bugun bilamiz ish tig'iz yil yakunlari bo'lyapti shuning uchun sizga ham kelganingizga rahmat sizni ham majlislarigiz ishlaringiz judayam ko'p sizga ham omad tilaymiz chunki kelayotgan yilda prezidentimiz qo'ygan ko'p vazifalar aynan shu ijtimoiy sohani ta'lim sohasini sog'liqni saqlash sohasini rivojlantirish pandemiyada shuncha kuchli bo'ldimi bu yog'i endi faqat bosishimiz kerak kam bo'lmasligimiz kerak katta rahmat sizga yana bir spikerimiz bosh vazir o'rinbosari jamshad anvarvich qo'chqorov bilasizlar xalqaro press klubda doimiy spikerlaridan biri bugun siz ham mana ishlaringizni tashlab keldingiz jamshid anvvarvich endi biz bu soha bo'yicha ko'p gapirishimiz mumkin lekin mana shu siz, siz, siz rahbarlik qilayotgan sektor juda katta bu iqtisodiyot bu moliya bu bizda mana rivojlanish ilgari o'zlari kecha muhtaram prezidentimiz ta'kidlab aytdilar biz ilgari hatto kambag'all so'zini ishlatmasdik bugun bunda bo'yicha bu, katta ishlar qilindi ko'p o'zgarishlar bo'ldi va uni faqat hozir sizdan oldin bu gap bo'luvdi uy qurishu kredit berish emas bu ta'lim sog'liqni saqlash va hayot sifatini oshirish bilan bog'liq mani savolim bu to'g'risida bo'lmaydi mani savolim mana siz o'zingiz shu sizni sohangizda juda katta hozir biz gapirdikki nafaqat bu toshkentdagi hukumat markaz balki kecha e'tibor bergan bo'lsangiz nomarkazlashish to'g'risida gapirildi siz rahbarlik qilayotgan sohada mana bekzod anvarovich o'zini sohalarida tuman hokimlari o'rinbosari shahar hokimi viloyat hokimi o'rinbosarlari siz bosh vazir o'rinbosari sifatida o'zingizni tarkibizdagi hokim o'rinbosarlar bilan quyigacha prezidentni g'oyalarini prezidentimiz tashabbuslari yetkazishiga qanday mexanizm bo'ladi va bu yil iqtisodiyotni rivojlantirishda masalan xususiylashtirish masalan taraqqiyotimiz uchun yangi omillarni joriy qilish nimalardan iborat bo'ladi marhamat sherzod <coughs> <coughs> aka rahmat assalomu alaykum haqiqatdan ham mamlakatimizda juda katta iqtisodiyot sohasida ishlar amalga oshirilyapti shular haqida biz endi gapirar ekanmiz shuni aytishimiz kerakki eng katta masalalardan biri siz to'g'ri ta'kidlab o'tdigiz bu davlatimizni iqtisodiy siyosatini joylarda to'g'ri tushunish va uni amalga oshirish masalasi demak bu masalada avvalambor mana shu tuman shahar va viloyatlar hokimlarini birinchi o'rinbosari bor bu demak iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosar shu odamlar orqali birinchi navbatda bu siyosat joylarda amalga oshirilishi kerak albatta bu iqtisodiyot bo'limini boshliqlari bor moliya boshqa idoralar banklar mehnat jami umuman mana shu iqtisodiy kompleksga kiradigan idoralarni hududiy bo'linmalari bor endi mana shu masalada albatta tuman miqyosini agar ko'radigan bo'lsak bu birinchi navbatda bu hokimni birinchi o'rinbosari shu hokimni birinchi o'rinbosarini dunyoqarashidan uni mana shu hurmatli prezidentimiz oldimizga qo'ygan vazifalarni to'g'ri tushunishidan mana shu tushunchalarni uni qo'l ostidagi bo'lgan odamlarga yetkazishga juda ko'p masala bog'liq shu nuqtai nazardan avvalambor biz hozir hamma tumanlardagi hokimni birinchi o'rinbosarlarini bir malakasini ko'rib suhbat qilib chiqyapti sherzod aka endi man shuni aytishim mumkin mana bugun biz demak tugatdik mana shu o'n to'rtta hududni ham to'g'risini aytganda bir o'n besh o'n oltita odam talabga javob bermadi bir qirqqa yaqin odamni biz endi shartli ravishda bir sinov muddati bilan hozircha joyida qoldirdik endi e, 15-16 oltita bo'ladi bu tumanlar kesimida tumanlar kesimida Yani ikki yuzta deb sanaydigan bo'lsak bu bir 15 o'n beshtacha odam de umuman kechagi malumot o'n ikkita edi man uzr so'rayman hali bugungi ma'lumot yo'q endi gap nima haqida ketyapti gap ularni hozir ayblash haqida emas to'g'risini aytishimiz kerak Uh, gap ularni ayblab yo bir xatoing bor yo boshqa deyish haqida emas avvalambor o'zi ayb bizni biz ularni bir o'rgatishimiz kerak hmm. o'qitishimiz kerak xo'p hmm. uh, misol uchun mana katta bir biza mana hozir ham bir katta minbarda turib uh, ko'p gaplarni gapiramiz lekin shu gaplarni o'zi bevosita pastdagi o'zimizni hamkasblarimizga qanchalik to'g'ri yetkazyapmiz ularga shuni tushuntiryapmizmi yo'qmi misol uchun bu yerda vazirlik yoki vazirlar mahkamasi darajasida bajariladigan ishlar bor yoki tuman darajasida bajariladigan ishlar bor endi biz misol uchun hamma ishni işte ulardan talab qilishimiz ham noto'g'ri hammani funksiyalarini to'g'ri aniq ravshan qilib belgilab berishimiz kerak shu nuqtai nazardan bizni oldimizga qo'yilgan vazifa hozir mana shu odamlarni ya, ya'ni hokimlarni birinchi o'rinbosarlarini o'qitish shuning yeah. uchun nasib bo'lsa biz o'n birinchi yanvardan yeah. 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 boshlab ularni o'qitishni boshlaymiz dasturlarni qilganmiz nehafa nechi hafta bo'ladi bu demak bir haftadan bo'ladi bir haftadan bo'ladi endi bu ikki yuzta odamni birga olib kelib o'qitish uni bilasiz yeah. ma'nosi yo'q yeah. shuning uchun bu hududlarga bo'lingan masalan birinchi keladi qoraqalpog'iston bilan xorazm undan keyin buxoro navoiy samarqand va hokazo shuning uchun jabshanarbitta savola mana man o'zingizni ham bilaman siz kreativ odamsiz zamonaviy shu ular bilan gaplashilganda faqat shu eskicha partada o'tirib bir ko'nikma bermay balki uni iqtidori kreativligi vatanparvarligi yoki masalan uni o'ziga ham ko'proq so'z berish balki ularni ularni joylardan kelini savolli ko'p bo'ladi shu qanaqa shaklda o'tadi faqat mentorlik shaklida o'tadimi yoki interfaol shakldami yoki bizni tilagimiz shu shunaqa bo'lsin sherdod aka juda yam to'g'ri gapni aytyapsiz haqiqatdan haligi uh nima deydi minbarga chiqib haligi qilib men aqlli sizlar unchalik emas degan haligilardan biz yiroqmiz biz hozir bilas rahbarimiz hududlarga uh juda ham -huh. katta e'tibor beradilar agar biz shunaqa qiladigan bo'lsak demak biz davlatimiz rahbarini siyosatlarini noto'g'ri tushungan bo'lamiz avvalambor ular bilan mana shu o'qishgacha ham sherzod aka biz mana shu k deymiz haligi video konferensiya bo'yicha ko'p suhbatlar o'tqazamiz bu suhbatlarda har doim ham shu o'tirib baqir chaqir qilib falon unday unaqa shaklda o'tkazmayapti bu u narsalar yo'q bo'lib ketganiga ancha bo'lgan sherzod aka demak asosan biz ular bilan muhokamalar tarzida o'tkazamiz man bitta misol keltiraman mana kecha murojaatnomada ham mana qashqadaryo misol qilib keltirildi xorazm misol qilib keltirildi masalan qashqadaryo haqida gapiradigan bo'lsak qashqadaryoda tuman hokimlari tuman hokimining birinchi o'rinbosarlari o'zlari takliflar ishlab chiqib juda ko'p marta qayta qayta ularni eshitdik siz bu savolni bejiz bermayapsiz chunki endi bu e, biz uchun e, nostandartroq metodlar to'g'risini aytsak doim boshqacharoq haligilarda o'rganganmiz lekin mana shu qashqadaryo misolida e, rahbarimiz hammamizga o'rgatdilar shu tumanlar kesimida tuman hokimlarini eshitishdi tuman hokimini o'rinbosarlarini eshitishni bizga o'rgatdilar man bitta narsani aytib beraman mana shu qashqadaryoga e, tashrif davomida sherzod aka shu haligi xususiylashtirish klinikasini tayyorlavndik shunga hurmatli prezidentimiz tashrif buyurdilarda shu yerda yo man emas yo boshqa bir uh, kattakon emas uh, tuman hokimlari beshta işte tuman hokimini agar ishonsangiz hurmatli prezidentimiz juda ko'p vaqt ajratib eshitdilar man hozir soatini aytolmayman bir yolg'on bo'lib qolmasin deb uh, shu bitta bitta misol mana aytib beraman qarang nishon qashqadaryoda kechasi o'n ikkida sizda o'n ikkigacha o'n ikki 12 ikki yarmacha bo'ldi har bir hokim prezentatsiya qildi ha bizdan keyin yoshlarga bordilar shuning uchun mana qarang yoshlarga borishlar kerak kech bo'layapti. demak nishon boshladi nishonni butun obdan eshitib savollar berib har bir uning takliflarini ichiga kirib o'zlari ko'rdilar nishondan keyin sharisabd tuman sharisabddan keyin dehqonobod keyin g'uzor demak to'rtta tuman ekan beshta emas to'rtta tuman qarshi shahri ham bor edi yo'q qarshi shahri yo'quni eshitmadilar mana shu to'rtta tumanni batafsil eshitdilarda misol u loyihalar o'sha tuman uchun juda yam bir katta ahamiyatga ega nima uchun man bir misol keltiraman sherzod aka masalan sharsaf tumanini hokimi shu tepada tog'da u aytyaptiki manga bir pul beringlar deyapti man o'sha e, bir kichkina tog' daryosidan suv olib kelamanda uch ming ikki yuz gektar yerga kartoshka ekamiz deyapti o'sha g'ilon kartoshkasini eshitgansiza mashhur kartoshka g'ilon tepalikda bu tog'li hudud hozir chiqib bo'lmaydi eng zo'r man o'ylayman dunyodagi eng zo'r kartoshka shu g'ilonni kartoshkasi to'g'ri shunday manimcha e, o'sha qishloq g'ilon ko'l yana bir besh olti qishloqlar Uh, bular uh, an'anaviy tarda shu kartoshkani yaxshi yetishtirib kelishadi shu uch ming ikki yuz gektarni demak kooperatsiya usulida de qarang uh, o'sha dehqonlarga bir bir yarim ikki gektardan bo'lib berish hisobiga shu yerda kartoshka yetishtirish g'oyasini mana tuman hokimi taklif qildi endi <coughs> ko'z oldizga keltiring uch ming ikki yuz gektarni agar ikki gektardan berganda ham bir ming olti yuzta tadbirkor paydo bo'ladi to'g'ri buni boshqacha <coughs> yo'li ham bor edi lekin buni boshqacha yo'li nima beshta tadbirkor topib besh yuz olti yuz gektar yerdan bo'lib berish ho'p lekin hurmatli prezidentimiz bu yo'lni kooperatsiya haqida maxsus qarorlari bor bilasiz nima uchun bu yo'l chunki bunda tadbirkorlar ko'p agar u boyagi yollanma ishchi bor va tadbirkor bor ikkalovi teng emas buni hammamiz yaxshi bilamiz shuning uchun yana endi asosiy savolinizga qaytadigan bo'lsak shuning uchun umuman <mí> mana shu hokim o'rinbosarlarini o'rgatish ularni ish uslubini o'rgatish o'zgartirishga katta e'tibor beryapmiz yana bitta shu yo'nalishda sherzod aka qisqagina hurmatli prezidentimizni bir topshiriqlarini aytmoqchiman hozir biz beshta tuman shaharni hokimiyatini strukturasini qanday qilib iqtisodiyotni tadbirkorlikni boshqarish bo'yicha strukturasini o'rganyapmiz bular kim bu demak andijonni bo'ston tumani uh, toshkent viloyatidan yangi yo'l tumani uh, qashqadaryodan chiroqchi tumani urganch shahri va chilonzor tumani qarang agar e'tibor bersangiz mana shu beshta hududni rahbarimizni <coughs> o'zlari tanlab berdilar nima uchun chunki beshalovi <coughs> har xil chiroqchida to'rt yuz qirq ming aholi bor bo'zda yetmish <coughs> ikki ming yangi yo'lda ikki yuz ming va hokazo demak har birida har xil demografik va iqtisodiy ijtimoiy struktura shakllangan shundan kelib chiqib biz hozir shu <coughs> strukturani ko'rib chiqyapmiz <coughs> demak umuman mana shu boshqaruv strukturasini Uh, hmm. yangicha qilmoqchimiz yangicha qilishni asosiy mezoni bu idoralarni odamlarga yaqinlashtirish bu demak e, mana shu bilan tugatmoqchi edim savolni birinchi qismini uh, endi ikkinchi qismi bo'yicha mana shu islohotlar bu xususiylashtirishni aytdi to'g'ri gapiryapman to'g'ri to'gri makro iqtisodiy barqarorlik umuman atdlarki davlat ulushidagi korxonalarni kamaytiramiz shunday ko'proq endi odamlarga beramiz tadbirkorlarga beriladi shunday endi buni bir agar ruxsat bersangiz avvalambor man nimani aytmoqchi edimki hurmatli prezidentimiz bizni mana shu yigirma birinchi yil va undan keyingi yillarga bosh maqsadimiz qilib yuqori iqtisodiy o'sishni barqaror yuqori iqtisodiy o'sishni vazifasini belgilab berdilar shunda aytmoqchiman nima uchun chunki iqtisodiy o'sish bu har qanday farovonlikni asosi misol uchun o'sha mana xitoy vyetnam ko'p mamlakatlarda aytishimiz mumkin misol xitoyda oxirgi o'ttiz yilda yalpi ichki mahsulotni bir agar adashmasam o'ttiz barobarga ko'paygan masalan vetnamda o'n barobarga malayziyada besh barobarga ko'paygan va shuni hisobiga aholini farovonligi ta'minlangan o'sha muhtoj qatlamlar kamaygan ish o'rinlari ko'paygan va hokazo shu nuqtai nazardan iqtisodiy o'sishni ta'minlashni yo'llarini ham va shartlarini ham o'zlari uh, belgilab berdilar endi shartlari bu hammaga ma'lum bu makro iqtisodiy barqarorlik avvalambor uh, makro iqtisodiy barqarorlik bu qoida uh, buni hammalaringiz yaxshi bilasizlar makro iqtisodiy barqarorlik buziladigan bo'lsa iqtisodiy o'sish haqida gapirmasa ham bo'laveradi endi makroiqtisodiy barqarorlik deganda keyingi mana shu yigirma birinchi yilda bu, uh, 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 bu uh, inflyatsiyani demak bir o'n foizdan oshirmaslikka erishish masalasi turibdi bu yil qancha bo'ldi bu yil o'n biru bir mana o'tgan kuni biz demak dekabrda oldik mo'ljal qancha edi o'tgan yil biz bu yilga to'g'risi bir o'n ikki o'n ikki yarim foiz demak mo'ljaldan biroz past bo'ldi mo'ljalimizhan biroz past bo'ldi o'n to'qqizinchi yil o'n besh foizdan yuqori bo'lgan xabaringiz bor o'n sakkizinchi yil o'n to'rt foizdan yuqori edi bu yil endi hozir o'n biru bir bo'ldi dekabr oyida biru olti foiz bo'ldi umuman oxirgi to'rt oy kuzda endi bu an'anaviy inflatsiya yuqori bo'ladi umuman inflyatsiya haqida ko'p gapirish mumkin lekin imu boshqarilyapti endi boshqarilyapti albatta buni endi boshqaruvni bir yangi haliglarini ko'rishimiz kerak metodlarni sherzod aka bu o'sha oziq ovqat bozor bozoriy shu bozor metodlari bilan faqat bozor metodlari bilan to'g'risini aytsak u bi eskicha boshqarardikd end yo'q yo' yo' eskicha endi boshqarib keyin haligini chizib qo'yish u hurmatli prezidentimiz siyosatlariga zid narsa bu ishlarni to'rt yildan buyon qilganimiz yo'q unaqa yozib qo'yish degan narsalar yo'q shuning uchun en di oziq ovqat masalasi birinchi masala chunki oziq ovqat o'zgarishi bizda inflatsiyani yuqoriroq qilib beryapti masalan uh, yigirma birinchi yildi hozir ko'radigan bo'lsak nooziq ovqat tovarlari bo'yicha uh, narx o'sishi sakkizu o'ndan sakkiz foiz agar demak biz mana shu oziq ovqat narxlarini barqarorlashtirsak nisbatan demak biz shu o'n foizdan pastroq inflyatsiyaga erishishga uh, imkon tug'ilgan bo'ladi uh, endi bu inflyatsiya nima hisobiga deyilganda albatta birinchi navbat bu byudjet taqchilligi kamroq bo'ladi buni ham ma'ruzada murojaatnomada aytib o'tildi va shu bilan birga ko'plab boshqa choralar ko'riladi bu endi so'mni almashuv kursini barqarorligi tiklanish va taraqqiyot jamg'armasining xarajatlarini cheklash kreditlarni cheklash va hokazo hisobiga demak mana shu makro iqtisodiy barqarorlik ta'minlanadi va murojaatnomada mana shu uh, yuqori iqtisodiy o'sishga erishishni asosiy yo'llari bu strukturaviy islohotlar bu davlat korxonalarini transformatsiyasi uh, yoki uh, shu xususiylashtirish deb belgilab berildi endi strukturaviy islohot deganda sherzod aka man agar ruxsatingiz bilan bitta narsani tushuntirib o'tmoqchi edim bizda shu eskiroq paytdan shunday qolganki strukturaviy o'zgarish deganda bir qaysi bir tarmoqlarni yalpi ichki mahsulotni ichidagi ulushini o'zgarishi yoki sanoatni ichida bir qaysi tarmoqni ulushi ko'payib qaysi birini kamayishi tushunilib kelingan bu noto'g'ri tushuncha Uh, strukturaviy o'zgarish deganda uh, agar ko'pchilikka tushunarli bo'lishi uchun man buni institutsional islohotlar deb aytgan bo'lardim bu o'sha hurmatli prezidentimiz aytganlari ya'ni xususiylashtirish davlat korxonalari va banklarni transformatsiya qilish mana bu strukturaviy islohotga kiradi endi siz aytgan xususiylashtirish bo'yicha gapiradigan bo'lsak yigirma uh, birinchi yilda bu jarayonlarni keskin oldinga siljitamiz mana bir qator obyektlarni o'zlari sanab o'tdilar bu obyektlarni ko'pchiligini biz nasib bo'lsa mana shu fevral oyida sotuvga chiqaramiz endi hozir bu xususiylashtirish bo'yicha boshlagan ishlarimiz haqida gapiradigan bo'lsak mana coca colani aytishimiz mumkin coca colada demak ellik yetti foiz davlat ulushi bor hozir coca colani xalqaro andazalar asosida demak xususiylashtirishga tayyorlayapmiz biz buni e'lon berdik xalqaro e'lon demak bunda bizga rodshild kompaniyasi moliyaviy maslahatchi bo'lyapti ya'ni rodshild kompaniyasi shunda bir vositachi deb aytsak bo'ladi bu buni shu jarayonni bir shaffofligini qolaversa o'sha xalqaro investorlarga bir xil tilda gaplashish imkonini beryapti ularga tushuntirish imkonini beryapti bugungi kungacha demak hozir uchta taklif kelib tushgan endi tartib qoidaga binoan buni hozir ayt auksionda sotiladimi bu demak auksion bo'ladi endi buni tartibi shu rotchild kompaniyasi demak mana shu kelgan hamma haligilarni takliflarni yig'adi rochild kompaniyasi bu bir auksionni plohadkasi bo'lib hisoblanyaptida mm -hmm. demak uh, o'sha kelib tushgan takliflarni oladida bizga uh, beradi masalan bu kompaniya shuncha deb aytdi ellik million dedi bunisi oltmish million bunisi yetmish million deb misol uchun shularni beradi uh, keyin biz uh, demak uh, masalan kimdir yetmish million bergan bo'lsa shu bilan biz ya'ni o'zbekiston hukumati muzokarani boshlaydi muzokarani ma'nosi shu <şu> narxni <coughs> yana ham bir ko'paytirib boshqa shu kelishuvga erishish o'zi bizda yaxshi sotiladi <laughs> kok cola nimasi endi ichimligi o'zbekistonda birinchidan endi bu yaxshi bozor katta bozor o'ttiz to'rt million aholisi bor bozor bu yaxshi sotiladi endi buni o'ziga yarasha murakkab tomonlari ham juda ko'p to'g'risini aytishimiz kerak chunki endi coca colani ellik yetti foizi bizda bo'lsa qirq uch bu coca colani bosh kompaniyasida demak ular bilan kelishilgan holda bu ishlar amalga oshirilishi kerak endi umuman mana shu xususiylashtirish haqida jam bitta ha. savol kecha prezidentimiz ki banklar agar mumkin bo'lsa jamshid avari mikrofoni almashtiringlar fon ketyapti man ungacha savol berib turaman mikrofon boshqa olib kelinglar yoki qo'l mikrofon mana banklar to'g'risida biz ko'ramiz qozog'iston boshqa boshqa davlatlar bu yo'ldan tezroq bordi banklari xususiy ko'p boshqa bizni viloyatlarga ko'p borganda fermerlarimiz banklardan kredit olish qiyinligini aytadi mana shu yil oxirigacha h m olisha olmadi kimdir ko'rsi ht ocholmayman deydi kimdir pulim yo'q deydi ellikta emas yuz ellikta hujjat tayyorlayapti masala lekin chet elda bilamiz teskarisi bankirlar fermer yo tadbirkor ketdan yuradi shuning uchun hozir savol bermoqchi edimki sizga bu mikrofon o'chirishsin e, studiyadan marhamat mikrofonimiz ozgina fon beryapti shuning uchun e, mani savolim shundayki bizda o'zbekistonda banklarni xususiylashtirish bo'yicha bu yil nima qadamlar qilinadi va banklarimizni xususii birinchi bo'ladi va bu bizga nima beradi marhamat qisqa savol so'ng abtakim mominchga o'tamiz jamshid mikrofonni qarat banklarni ham transformatsiya qilish vaylashtirishga tayyorlayapmiz shehzod aka demak bu milliy bank xalq bankdan tashqari barcha davlat mulki bo'lgan banklarni biz transformatsiya bo'yicha ishlarni o'tgan yili boshlaganmiz endi kecha murojaatnomada ham hurmatli prezidentimiz aytib o'tdilar Juda ham bu sohaga qiziqish katta endi biz endi shu transformatsiya yo xususiylashtirishda eng yaxshi yo'li bir yaxshi yordamchi maslahatchi olib olish bu o'sha boyagi roi bo'ladimi yoki boshqa kompaniya bo'ladimi masalan banklar bo'yicha bittasida xalqaro moliya korporatsiyasi bitta bankimizda boshqa birovda yevropa taraqqiyot va tiklanish banki boshqa birovda islom banki mana shunday qilib har bir bankda moliyaviy maslahatchi bor bu moliyaviy maslahatchi o'zi bilan birga albatta auditor kompaniyasini oladi va wa yuridik kompaniyani olb oladi demak biz mana shu banklarni tozalash ya'ni uni aktivlarini sifatini oshirish bo'yicha ish ketyapti mana shu davlat banklaridan bittasi demak bugungi kunda shu xalqaro o'zini maslahatchisi bilan ishlarini juda yaxshi olib boryapti va eng oldinda desak bo'ladi shu bo'yicha demak mana yaqinda shu yevropadan bir yirik banklardan biri shu bankka qiziqish bildirdi biz demak u bilan muzokaralar o'tkazdik ular toshkentga kelishdi endi hozir bu balki bozor buzilib qolmasligi uchun buni ayta Juda ham qiziqish katta biz umid qilamizki mana shu yoz oylariga iyul oylariga borib shu bitim bo'yicha kelishuvga erishamiz va biz birinchi davlat bankini xususiylashtiramiz xuddi shunday jarayon boshqa banklar bo'yicha ham ketadi demak bu asaka bank bo'yicha bo'ladi sanoat qurilish banki bo'yicha shuning uchun qolgan banklar ham albatta lekin boya aytganimdek biz hozircha transformatsiya jarayonlari bo'ladi lekin xususiylashtirishga qo'ymayotgan banklarimiz shu uchta milliy bank agrobank va xalq bank korxonalarimizni ham xuddi shu yo'ldan olib boramiz misol uchun hozir mana elektr kompaniyalarimizga 'ha makkenzi jalb qilindi neft gaz kompaniyalarga yana o'sha rochi jalb qilindi bular transformatsiya bo'ladi va shuni asosida demak xususiylashtiriladi bunda juda ko'p bizni bir narsa bitta bir misol keltirmoqchiman sherzod aka qisqaroq bizni misol uchun uch yil avval to'rt yil avval biz elektr stansiyani xususiy bo'ladi deganni ko'pchilik kallasiga ham sig'dira olmasdi to'g'rimi yo'qmi mana bugungi kunda ko'plab xususiy elektr stansiyalar qurilyapti quyosh shamol mana gaz bo'yicha ham yaqinda tenderni boshladik xuddi shunday biz bitta ikkita gazda ishlaydigan elektr stansiyalarimizni ham xususiylashtirishga qo'yamiz bu tabiiy jarayon buni bir nima deydi qanaqadir xavfi yo boshqa masalasi bor deb hech kim o'ylamayaptiham ya'ni bunaqa fikrni o'zi yo'q demoqchiman chunki e, bunda masala yo'q hamma joyda ham elektr energiya generatsiyasi e, ko'pchilik mamlakatlarda u xususiy mulkchilikka asoslangan e, tadbirkorlik bo'lib hisoblanadi jamshid anvorovic <laughs> ko'rdik <laughs> juda bu yilga qilinadigan ish ko'p ekan strukturaviy o'zgarishz bu ma'nosi chuqur bu tizimni o'zgartirish va sizni ham ishlaringizga omad tilaymiz biz istab qolamiz xalqaro press klubni ham keyingi sessiyalarida keyingi forumlarda biz ko'p mavzular bor siz bilan esingizda bo'lsa bu yil belgilagandik kambag'allikni qisqartirish bo'yicha yangi islohotlar bo'lishi mana shu kreditlar olish tadbirkorlarga yordam berish sizga va siz boshqarayotgan shu biz kompleks xalqaro press klub nomidan jurnalistlar nomidan sizga rahmat aytamiz sog' bo'ling bilamiz sizni yani ham bugun ishlaringiz ko'p yil oxiri yil oxiri deganda hamma moliyachilarni ishi ko'paygan payt bo'ladi va hatto man bilaman eski payt o'ttiz birinchi birinchi ham ishlashardi charchamang sog' bo'ling keyingi rahmat spikerlarimiz keyingilarini tanishtiring biz yana bir qiziqarli blokka o'tyapmiz marhamat ikkinchi blok, blok spikerlari davletov ruslanbek kuroltoyevich o'zbekiston respublikasi adliya vaziri hojiboyev abduhakim mo'minovich o'zbekiston respublikasi sog'liqni saqlash vaziri husanov nozim baxtiyorovich o'zbekiston respublikasi bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Mana siz savol berishingizdan oldin abdutaki mo'minovchga bitta gap aytmoqchi edim esingizda bo'lsa xalqaro press klubni e, kovidga e, bag'ishlangan sessiyalarini biz fayeda qilganmizda biza abduhakim aka bir birimizga yaqinlashishga qo'rqardik esizda bir birimiz kelsak e shu qo'limizga anauni albatta qilib niqob taqib mana hozir bizada endi o'sha jamoaviy immunitet shakllandi ota bolasi bilan ko'rishgani qo'rqardi kichkina bolasi bilan onasi ham nima qilishga qo'rqardi ko'chadan bu narsa xarid qilsa uyga olib kir <laughs> va bizda qo'rquv bor ediki hech kim yordam bermaydi bilmaydi chunki boshqa amerika ham bilmaydi boshqa davlatlar ham qanaqa doriligini ham bilmaymiz shuning uchun virusga dağrı. qarshi dori bilan davolaydi keyin ko'rsak yo' kasallik boshqa narsada ekan va bu, bu sog'liqni saqlash tizimi sohasida hamma uchun sinov bo'ldi sizni man bilaman hozir biza taklif qilganmiz tajribali odamlarni man o'zim bir yigirma yildan beri bilaman juda tajribali ham olimsiz ham amaliyotchisiz sizni plyus jihatingiz kuchli amaliyotchisiz nafaqat olim va biz qo'rquvdan xoli bo'lgan mana yilimiz pandemiya bizni qudratli qildi siz nima deb o'ylaysiz ko'p shu sohani boshqargan odam sifatida z adashmasam vazir birinchi o'rinbosari bo'lib bir o'n yilcha ishlagansiz bugun sog'liqni saqlash tizimidan bu tizim qanday bir xulosalar bilan chiqdi sizni ham savollaringiz bora albatta joriy yilning aholi salomatligini mustahkamlash yili deb atalishi ham qaysidir ma'noda vazirlikka alohida mas'uliyat yuklaydi chunki ko'rib turdik ikki ming yigirmanchi yil sinovdan o'tdi salomatlik sohasi sog'liqni saqlash sohasi sinovdan o'tdi va ikki ming yigirma birinchi yil ham qaysidir ma'noda sinov davom etishi kutilmoqda bu katta mas'uliyat yuklaydi nafaqat vazirlik xodimlariga balki shifokorlarga barcha shu sohani mas'ullariga savolim shundan iboratki shu jarayonga qanchalik tayyormiz shifokorlarimiz <laughs> va umuman ushbu sohani rivojlantirish borasida <laughs> yana qanday aniq bir <laughs> yechimlar <laughs> ilgari surildi murojaatnomada assalomu alaykum hurmatli tadbir <laughs> qatnashchilari haqiqatdan ham mana sherzodxon aytib o'tganlaridek yelinaxon aytganlaridek o'tayotgan ikki ming yigirmanchi yil butun xalqimizga albatta hamma xalq xo'jaligini yo'nalishi bo'yicha mehnat qilayotganlarga lekin ayniqsa son saqlash tizimi xodimlari uchun juda og'ir mas'uliyatli va sinovli yil bo'ldi sherzodxon siz to'g'ri aytdingiz haqiqatdan ham bu koronavirus infeksiyasi keyin uni dunyoga tarqalishi suratiga ko'ra pandemiya deb ataldi bu nafaqat oddiy aholi uchun hatto tibbiyot xodimlari uchun boshida juda tushunish qiyin bo'lgan va albatta xavf tug'diradigan tahlika tug'diradigan e, vaziyat keltirib chiqardi chunki haqiqatdan ham bu biza gripp deganda hammamiz yaxshi bilamiz chunki biror hmm. bir, bir yil yo'q ediki haligi nima deydi mavsumli gripdedik grip e, kuz qish kelganda albatta hamma bo'lmasa ham ikkitadan bitta odam shamollab o'tardi edi aytilardi davolanmasa yetti kunda davolansa bir haftada tuzaladi deyilardi va undan hech qanaqa qo'rqinch yo'q edi lekin uni asos bor edi chunki uni unaqa bir jiddiy asoratli ahvollarga olib kelmasdi oddiy gripp lekin bu yil mana hammanglar bilasizlar yilni boshida o'sha xitoynida tarqalgan keyinchalik butun dunyoga tarqalgan koronavirus infeksiyasi virus haqiqatdan ham hatto tibbiyot uchun anchagina noma'lum va uni davolash jarayoni uni kechuv jarayoni kutilmagan hollarga olib keladigan infeksiya bo'lib chiqdi shuning uchun ham o'ziz aytganingizdek ko'p davlatlarda jumladan bizni mamlakatimizda ham shu pandemiyani kirib kelgan kunlardan boshlab bilasizlar bu mart oyini o'rtasida birinchi holat shu o'n beshinchi martda e, aniqlangan bo'lsa o'n oltinchi martdan boshlab yurtimizda e, hurmatli prezidentimiz tomonidan uh, karantin e'lon qilindi va hukumat qoshida maxsus komissiya tashkil qilindi va bular ana shu karantin choralarini hayotga tatbiq qilish hamda barcha shifoxonalarimizda ana shu kasallik bilan kasallangan bemorlarga o'z vaqtida kerakli ko'lamda yordam ko'rsatish uchun sharoit yaratila boshlandi va aytish kerakki bu umuman to'g'ri qilingan edi bu ehtiyotkorlik ya'ni o'sha asosiy talablar bo'lgan ijtimoiy masofani saqlash tibbiy niqob kiyib yurish shaxsiy gigiyenaga jiddiy rioya qilish ko'p miqdordagi odamlarni bir joyga to'planmasligi bu albatta o'zini ijobiy natijasini berdi ya'ni yurtimizda shu qisqa vaqt ichida e, bu virus infeksiyani juda katta ko'lamda tarqalib ketmasligini jilovlash imkonini berdi va bu vaqtda shaxsan e, hurmatli prezidentimizni rahbarliklari ostida hukumat tomonidan juda katta tayyorgarlik ishlari amalga oshirildi bir yuz ellikdan ortiq shifoxonalarda maxsus bo'limlar tashkil qilindi mana yaxshi bilasizlar toshkent shahrini chetida juda e, to'rt ming o'rinli bo'lgan zangata bir va ikki ixtisoslashgan e, e, klinikalar tashkil qilindi va bular a shu mamlakatimizda asosiy haligi e, endi birinchi to'lqin deb atadik iyul e, oyini ikkinchi yarmida avgust oyida har kuni yuzlab kerak bo'lsa minglab shu bemorlar paydo bo'la boshlagan vaqtda har bir bemorga kerakli darajada ambulator sharoitda bo'ladimi yo statsionar sharoitda bo'ladimi o'sha kerakli ko'lamdagi e, tibbiy yordamni ko'rsatish imkonini berdi aytish kerakki e, haqiqatdan ham e, bizni tibbiyot tizimimiz umuman olganda ana shu sinovdan o'tdi e, deb ah, baho ah, bersa bo'ladi buni xalqimiz ham aytyottilar hurmatli prezidentimiz ham kuni kecha murojaatda aytib o'tdilar albatta buni orqasida shu ko'p minglab aytishimiz kerak agar hozirgi vaqtda sog'liqni saqlash tizimida to'rt yuz mingdan ortiq odam xizmat qilayotgan bo'lsa bular 74 ming shifokorlar vrachlar 250 mingdan ortiq hamshiralar va boshqa xodimlar bevosita mana shu koronavirus bilan kasallangan bemorlarni diagnostikasi ularni davolash ularni o'sha uy sharoitida davolashga ikki yuz mingdan ortiq tibbiyot xodimlari jalb qilindi va bu hozirgi kundagi nisbatan barqarorlik vaziyatiniga erishishga imkon berdi lekin mana hurmatli prezidentimiz kechagi mavz e, e, so'zlarida aytib o'tdilarki bu mutlaqo tibbiyot xodimlarini sergaklikni yo'qotishga asos bo'la olmaydi bizani oldimizda turgan asosiy mas'uliyat bu hali ham mana ko'rib turibmiz e, televideniyadan boshqa ommaviy e, e, axborot vositalaridan hali dunyoda koronavirus ketgani yo'q yevropa e, davlatlarida hatto shu rossiya qo'shni davlatlarda ham hali nihoyatda jiddiy kerak bo'lsa og'ir vaziyat davom etyapti lekin şi, biz albatta har bir o'zimizni e, pog'onamizda o'sha chegaradan tortib kirib kelayotgan har bir fuqaro chet el fuqarosi bo'ladimi o'zimizni fuqaro bo'ladimi o'sha tayyorgarik kerakli ularni shu tekshirishlardan o'tkazish kerak bo'lsa o'sha karantin davrida saqlab turish va o'zimizdagi har bir har bir mahallagacha har bir fuqaroni birlamchi bo'g'in shifokorlari tomonidan hamshiralar tomonidan doimiy kuzatuvda ushlab turish va agar shu kasallikni birinchi belgilari paydo bo'lishi bilan ularga maxsus shu davolash jarayonini boshlash va ularni og'ir formalarga o'tkazmasdan shu yengil formalarida davolashga erishishimiz bu bizni vazifamiz bo'lib qolyapti avtakim <laughs> mominovich bitta savol marhamat hozir biza boshida ko'rsatuvni boshida eshitdik kecha press nimada murojaatda ham shu narsa bo'ldi o'n besh yoshgacha bo'lgan bolalar va hilador ayollarga yetti turdagi vitaminlar parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari bepul tarqalishi bu jarayon o'n bir million kishini qamrab olar ekan yigirma birinchi yil yigirma ikkinchi yilda esa o'n yetti million nafar aholi mani esimda yoshligimizda maktabda haqiqatdan berilardi vitaminlar dorilar boshqa berardi biz shuni nima qilardi keni emlardi qanaqadir bir yoshlikni es xotiralarida bu lekin biz bu shu narsani ko'p narsa yo'qotib qo'ydik va bu millatni genofondiga ta'sir qildi yuz milliardlik so'mlik mablag' ajratilayotgan ekan mana bular qanday vositalar va ularni qay tartibda ota onalar mana ko'rishyapti bizni qanday ular qabul qilishadi dorilar marhamat sherzodxon juda to'g'ri aytdingiz haqiqatdan ham mana prezidentimiz o'zlarini ma'ruzalarida tibbiyot tizimini oldiga qo'ygan asosiy vazifalardan asosiy yo'nalishdan bittasi aynan siz aytib o'tganingizdek aholini salomatligini o'sha tug'ilgan vaqtidan boshlab e, asrashga yo'naltirilgan asosiy vazifalardan bittasi bu shu e, besh yoshgacha bo'lgan bolalarga tug'ish yoshdagi ayollarimizga va ayniqsa homilador ayollarimizga shu organizm rivojlanayotgan organizm uchun nihoyatda zarur bo'lgan biz endi nutritiv moddalar deymiz ana shularni bepul ravishda yetkazib berish bu o'sha yetti xil vitaminlarimiz bo'ladi o'zi aytganimizdek albatta vitamin a vitamin e vitamin d vitamin c larni o'z ichiga oladi va ayniqsa yosh organizm uchun ayniqsa homilador ayol uchun kerak bo'lgan yod preparatlari temir pre preparatlarini bepul yetkazib berish bu uchun aytilganidek yuz milliarddan ortiq keyingi yilni o'ziga pul rejalashtirilgan va keyingi yil birinchi martdan boshlab shuni tarqatishni boshlaymiz uni endi tarqatish mexanizmi to'g'ri aytyapsiz ilgari shu yaxshi shakllanmagan edi ular asosan viloyat va tuman e, muassasalari tomonidan tarqatilardi hozir mana biz mexanizmni ishlab chiqib e, ishlab chiqdik bu endi nafaqat tuman har bitta oila poliklinikasi har bitta qishloq shifokorlik punkti ya'ni har bitta mahallagacha yetib borib o'sha yerdagi oilaviy shifokor tomonidan tarqatiladi bu bir tomondan uni maqsadli va manzilli tarqatilishiga e, imkon beradi ikkinchidan ana shu jarayonda ishtirok etayotgan oilaviy shifokorni nufuzini oshiradi albatta xalqqa xalqda har bir oilada unga bo'lgan ishonchni kuchaytiradi deb o'ylaymiz hmm. fursatdan foydalanib kecha murojaatda eshitdingiz o'zbekiston prezidenti shifokorlarga shu sohaga murojaat qilib katta minnatdorchilik bildirdilar haqiqatdan bu yil sizlar uchun og'ir bo'ldi sizlar uchun ham yo'qotish bo'ldi shuning uchun biz ham jurnalistlar nomidan xalqaro press klub nomidan shifokorlarga minatdorchilik bildiramiz shu katta mehnat uchun juda og'ir bo'ldi kunu tun uxlamadinglar juda o'zi bilmay holda lekin shu vatanga va gippokratga sadoqatinglar haqiqatdan shu qasamyod bo'ladi sizlarda shunga sodiq bo'ldi va o'ylaymizki bu o'zbekiston meditsinasi tibbiyoti uchun yanada kuchli bo'lish uchun zamin yaratilgan yil bo'ldi yani endi bir daqiqa bir fikringizni uh, fikri, uh, fikri olmoqchiman mana yangi yil bugun erta hamma do'konga boradi bozorga boradi yangilik kunlari dam oladi ko'p to'planadi siz o'ziz shifokor sifatida nima maslahat bergan bo'lardingiz hozir kasal bo'lmaslik uchun shifokor sifatida man boyagi fikrimni davom ettirmoqchiman bu hozirgi mana o'zizi so'zizni boshingizda aytdingiz biza haligi vohmani yo'qotdik bu juda <laughs> yaxshi chunki agar kasalda vahima bo'lsa uni o'sha ulug' bobomiz ibn sioam aytganlar agar kasaldan vahimadan qutulsa bu tuzalishi uchunto''r bu imkoniyat lekin sergaklikni yo'qotishimiz kerak emas o'sha o'zi aytganingizdek bozor bo'ladimi supermarket bo'ladimi o'sha aholi gavjum bo'lib yig'iladigan joylarda albatta shu tibbiy niqobni taqib yurishimiz kerak chunki tibbiy niqob bu 95-98% to'qson holda tarqalish shu nafas yo'llari orqali bo'ladi shuning uchun tibbiy niqobni ahamiyati juda katta qolaversa endi mana aytib o'tilganidek bu kirib kelayotgan yangi yil bu birinchi navbatda oilaviy bayram shuning uchun man tavsiya qilgan bo'lardimki bu bayramni hamma asosan oilasi davrasida o'tkazilsa manimcha maqsadga muvofiq bo'ladi katta <coughs> rahmat juda kerakli shifokor maslahatlari biz o'zi ko'proq shifokorlik quloq olishimiz kerak va shunda sog' salomat bo'lamiz abduim aka sizni yana bir marta tabriklaymiz ishlaringiz juda ham ko'p siz ham o'zingizni nimagizi davom ettirishingiz mumkin press ku ham deyarli yakunlanib qolyapti kattaram rahmat sizga adliya vazirimizga savol Men sizga kelgan savolni shu ijtimoiy tarmoqlardan kelib shunga o'qib bermoqchiman Ruson quroltayevich aytilyapti davlatimiz rahbari shu mazkur murojaatnomada davlat boshqaruvini takomillashtirish bo'yicha bir qator yangi tashabbusn ilgari surdilar vazirlik va idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashganini vazir o'rinbosarlari o'rta bo'gv'in rahbarlari masalani hal qilish javobgarlikni o'ziga olishda mas'uliyatni bo'yniga olmaslik yoki bilimi yo'q yoki qat'iyat yetmasligi yoki korrupsiyaga berilganligi sababi deb aytdilar prezidentimiz eshitdingiz işte shuni qaysidir ma'noda biz bugun shu mavzuni ko'p gapiryapmiz shu o'rta pog'onada ozgina zaifligi mo'rtligi ko'rinadida yoki qanaqadir faqat o'zini esinizdami haligi chexov asarlarida shu chinovnik obrazi bor faqat keladi ma'lum yuklangan ishini qiladi uyiga ketadi va shu bilan hayoti o'tganday bo'ladi o'zini daxldorlik hissi bo'lmaydi jonni kuydirish bo'lmaydi va siz nima deb o'ylaysiz bu bo'yicha nima ishlar biz qilishimiz kerak bu birinchi savol ikkinchisi birto'la b prezidentimiz murojaatnomalarida endi adliya vazirligi uning hududiy boshqarma va bo'limlarining asosiy vazifasini qabul qilingan hujjatlarni mas'ullarga yetkazish tushuntirish amaliyotda qo'llashga ko'maklashish va nazorat qilishdan iborat bo'ladi shu maqsadda adliya vazirligiga zarur vakolat va resurslar beriladi deb aytib o'tdilar albatta bu katta mas'uliyat bu tizimda nima o'zgaradi qanday ishlarni amalga oshirish adliya vazirligi uchun bu vazifa tushunarlimi va yana uchinchisi bu qo'shimcha mumkin adliya vazirligi va ommaviy axborot vositalariga alohida topshiriq bo'ldi hisoblaymiz <sumplemin> bugun biza birinchisini boshladik ya'ni prezident farmonlari amalda biz bugun aholimizga odamlarimizga jurnalistlarga blogerlarga tushuntirishimiz kerakki prezidentni farmonlarini ijrosi bo'yicha ommaviy axborot vositalari oldida shaffofligini ta'minlash qanday bo'ladi rahmat ruslambek uroyichrhmt savolingiz uchun assalomu alaykum avvalambor hurmatli tadbir ishtirokchilari <sumplemin> <iştirakçilere. |notimestamps|> davlatimiz rahbari murojaatnomada barcha sohalar qatori an'anaviy ravishda davlat boshqaruvini takomillashtirish masalasiga ham to'xtalib o'tdilar alohida urg'u berildi chunki har qanday qonun g'oya islohot albatta davlat organlari tizimi bosh ijrochi sifatida buni tatbiq etadi umuman harakatlar strategiyasida bejizga bu yo'nalish birinchi yo'nalish emas davlat va jamoat boshqaruvi va yillar davomida birinchi yo'nalish doirasida masalan bir yuz oltmish sakkizta tadbir amalga oshirilgan biz bilamiz ma'muriy islohotlar konsepsiyasi qabul qilindi zamon talabidan kelib chiqib yangi vazirliklar tashkil qilindi innovatsiya vazirligi maktabgacha ta'lim vazirligi uh, transport <coughs> yoki energetika vazirligi e'tibor qiladigan bo'lsak o'sha energetika yoki transport sohasidagi siyosatni uh, kompaniyalar amalga oshirgan ular o'zi dasturni ishlab chiqqan keyin <coughs> kerak bo'lsa o'sha siyosatni tadbiq etishni ham o'zlari qilgan va nazoratini ham o'zlari qilgan ya'ni boshqaruv bilan xo'jalik funksiyalari aralashib ketgan edi mana mana shu funksiyalar ajratilib ma'muriy islohotlar natijasida davlat boshqaruvi tubdan takomillashdi yana bitta jihati biz davlat organlarini ochiqlik shaffofligini bugun ko'ryapmiz kuzatishimiz mumkinki har bir organni qilgan harakati hattoki shu olgan mashinasi davlat xaridlari ham juda katta muhokamaga sabab bo'lyapti endi bitta savol beraylik bu ma'lumot qayerdan chiqyapti yo qandaydir bir jurnalist buni borib bir sirli manbalardan olyaptimi hukyona qandaydir <laughs> o'rganishlar o'tkazyaptimi yo'q albatta buni davlatni o'zi ta'minlab beryapti bu ma'lumotni ommaga chiqaryaptiki shu boradagi nazoratni jamoatchilik amalga oshirsin deb shaffoflik bo'lsin va samaradorlik bo'lsin deb turib davlat o'zini xatti harakati asosida bu ma'lumotlar ommaga berilyapti ya'ni shaffoflikni bir ko'rinishi biz bevosita bunga korrupsiyaga qarshi kurashish bir katta mexanizmi sifatida ko'rishimiz mumkin endi yetarlimi bu qilinayotgan ishlar deganda albatta yetarli emas buni prezidentimiz ham kecha murojaatnomasida aytdilar ya'ni shu <coughs> qaror qabul qilish tizimi juda markazlashganligi qat'iyat yetmasligi bilim yetmasligi yoki ko'p rahbarlar ortiqcha qog'ozbozlikka Ee, yo'l qo'yayotganligi majlislar ko'payayotganligini alohida qayd etdilar ya'ni juda qattiq tanqidiy tahlil asosida bugungi holat ochib berildi va tegishli e, takliflar va yangi e, g'oyalar shu borada ilgari surildi endi siz ham tajribali amaldorsizda o'zi hukumatda ishlagansiz mana vazirsiz o'zi majlislarni kamaytirish uchun nima qilish kerak faqat majlis qilmasdan nima qilish kerak masalan endi majlis ham bu bir qandaydir boshqaruv e, stili sifatida qarashimiz kerak biz o'rganib qoldikda juda ko'p shunday e, amerikada bunaqa emasu masala e, majlis albatta e, bunday qaraganda boshqaruv nuqtai nazaridan kerak bo'lgan bir jarayon faqat buni minimal tarzda biz ushlashimiz kerak yeah. aks holda eng en asosiy narsa davlat boshqaruvida mehnat unumdorligi ya'ni har bir xodimni unumdorligi qanday darajada bo'lyapti u vaqtini qanday o'tkazyapti ertalabdan kelib vaqtini masalan soat to'qqizda keladigan bo'lsa ish tugaguncha buni kerak bo'lsa biz tahlilham qilganmiz xronometraj qilganmiz qaysi ishni qachon bajaradi ko'p holatlarda viloyatlarda biz shu tahlil qilganimizda ayrim hududlarda kuniga kerak bo'lsa sakkiz soatlab majlisda o'tirgan holatlar ham bo'lgan albatta bundan keyin hech qanaqa samara to'g'risida gapirish belgilangan vazifalarni bajarish to'g'risida gapirish juda qiyin bo'ladi mana prezidentimiz kecha bitta raqamni keltirdilar oxirgi ikki yilda hokimliklar tomonidan qabul qilingan ikki yarim mingta qarorlar e, sudlarda bekor bo'lgan juda katta raqam nimaga bu yuz beryapti chunki qarorlar qonunga zid ravishda qabul qilinyapti bu yerda e, bitta kichkina xulosa qilish kerak ya'ni boshqaruvdagi muammolar ham bu yerda ko'zga tashlanyapti e'tibor beradigan bo'lsak birgina e, mana shu hokimiyat tizimi bugungi kunda juda katta bosim asosida ishlayapti chunki talablar oshyapti şey xalq bevosita hokimiyatga ko'p murojaat qiladi sektorlarni boshqarish kerak ularni huquqiy jihatdan tartibga soladigan qonunlari mana prezidentimiz aytib o'tdilar to'qson uchinchi yilda qabul qilingan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonun bilan boshqarib kelinyapti yigirma yetti yil bo'lgan qonun hozir amalda turibdi bugungi kun talabiga javob beradimi albatta yo'q biz to'g'risini aytishimiz kerak mana shu qonun bo'yicha yangilaymiz deb adliya vazirligi ikki uch marta harakat qildik lekin hali qilolmadik chunki barqaror bu yerdagi funksiyalar vazifalar to'g'risida biz oxirgi eh, xulosaga kelishimiz kerak chunki bugungi kunda mahalliy hokimiyat besh yuzdan ortiq funksiyalarni bajaryapti besh yuzta funksiya tuman shaharlarda yigirma yigirma beshta odam ishlaydi hokimiyatda yigirma yigirma beshta odam besh yuzta funksiyani bajara oladimi yo'qmi uni javobgarligi qayerda boshlanadi qayerda tugaydi qanday mas'uliyatga u javob berishi kerak ertaga shuni qilolmasa ishdan ketishi kerak yetmishta funksiyasi kerak bo'lsa boshqa davlat organlarini funksiyalarni takrorlaydi kecha mana prezidentimiz ham bitta misol keltirdilar tumanlar tuman bo'yicha mana paxtachi tuman bilan urgut tumanlarini umuman bir biri bilan solishtirib bittasida bir yuz qirq besh ming bittasi besh yuz ming sayxonturda uch yuz ellik ming uch yuz yetmish ming bektemirda qirq sakkiz ming xuddi shunday ya'ni bu yerda boshqaruvga yondashuv ham differensiallangan bo'lishi kerak chunki u iş yerdagi ish ko'lami ishni sifati ishni demak tashkil qilinadigan tuzilmalar ham shunga yarasha differensiyalashgan bo'lish kerak va bu yo'nalish bo'yicha prezidentimiz o'zlari bevosita yechimini ham aytib ketdilar kechagi murojaatnomada birinchidan bu tanlovlarni shaffof bo'lishi kim kelishi kerak bilimli yosh shijoatli halol ishlaydigan kadrlar davlat xizmatiga kirib kelishi kerak buning uchun tanlovlar shaffof bo'lishi kerak ertagalari karyerasi uni o'sishi to'g'risida unga barqarorligini ta'minlab beruvchi tizimlar ishlashi kerak korrupsiyaga qarshi kurashish juda qattiq bu yerda amallarga oshirish kerak va shaffoflik albatta davlat organlari tizimida oddiy qoidaga aylanishi kerak ana o'shanda bu butun davlatni boshqaruv tizimiga yaxshi kadrlar oqib keladi boyagi aytgan qat'iyatsizlik bilimsizlik degan boyagi holatlarga shu bilan chek qo'yishga nimasi bor chunki yechim har doim bor yechimni boshqa davlatlar o'zini hayotida sinab bo'lgan aks holda hamma davlatda xuddi shunaqa muammo bo'lardi demak bizda shunaqa muammo bormi shu tayyor formulalardan foydalansak bo'ladi davlat xizmati to'g'risidagi qonunimiz yo'q hozir shuni masla hali yo'q davlat xizmatchisi kim maqomi qanday qaysi masalaga javob beradi qachon unda ijtimoiy muhofazasi qanday javobgarligi qanday mehnat munosabatlari qanday shakllanadi qanday tugaydi bu narsalarga biz javob bermaguncha bu boradagi juda katta yutuqlarga erishishimiz qiyin bo'ladi mana shu vazifalar ham murojaatnomada belgilangan o'zi u qonun loyihasi aslida tayyor shu e yil qabul qilinishi kutilyapti buni biz ham davlat xizmatchisi sifatida kutyapmiz va o'ylaymizki buni oxiriga yetkazamiz endi ikkinchi masala bevosita mana shu e ijro bilan bog'liq ya'ni har bitta chiqarilayotgan e qaror farmonlar yetib borishi kerak o'sha chekka qishloqdagi insonlar hayotida his qilish kerak shundagina ularda davlatni qilayotgan ishlarini o'zlari baho bera oladi va hayotidagi o'zgarish orqali davlatga bo'lgan ishonchi shakllanadi bu juda muhim narsa davlat bilan jamiyat orasidagi munosabat nuqtai nazaridan shuning uchun bu yerdagi ham o'sha formal nuqtai nazardan nazorat mexanizmi borligi ko'p holatlarda biz o'sha nomiga qarorlardagi bandlarni bajarganlik bajarmaganligi to'g'risidagi belgilarni kiritib qo'yishi ijro intizomida bular endi ikkinchi darajaga o'tishi kerak birinchi daraja bu bir yerda aytilayotgan narsa mazmun mohiyati yetkazilishi kerak uni bajarish ijro qilish mexanizmlari tushuntirilishi kerak va nazorat nuqtai nazaridan oxirgi bu qilinishi kerak bo'lgan narsa bo'lishi kerak chunki kimnidir aybini topish kimnidir kamchiligini topish u yoki bu narsa oxiriga yetmabdi deb aytish juda oson narsa bu nima deydi tanqid qilish juda oson lekin uni bajartirish uni tushuntirish uni yetkazish boyagi miyasiga shuni quyish bu juda qiyin jarayon shuning uchun hamma vertikal bo'ladigan munosabatni aniq mana hozir o'zingiz aytdingiz juda katta institut kirib kelyapti bu tizimga bu jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunda ikkita institut ishlamayotgan edi juda judayam yaxshi ishlamayapti jamoatchilik eshituv institut ikkinchisi jamoatchilik monitoring instituti bevosita mana shu ikki institut ertaga e, aynan prezident qarorlarini ijrosi bo'yicha tashkillashtirish kerak bo'ladigan mana jarayonga mana qo'shilib kelyapti undan tashqari prezident qarorlari hayotda va nazoratda degan mana yondashuv asosida yangi konsepsiya asosida birgalikda biz ko'rsatib berishimiz kerak qarorlar qanday bajarilayotganligini ommaviy axborot vositalari e, yordamida endi bitta narsaga e'tibor qilishimiz kerak ijro faqat qaror hujjat qabul qilingandan keyin emas undan oldin qaralishi kerak ya'ni biz yana yaqinda prezidentimiz farmoni asosida qabul qilinishi kerak bo'lgan hujjatlarni ertaga qanday oqibatga olib kelishini baholash tizimi kiritilyapti u ijro etganda tadbirkorlarga qancha qiyinchilik tug'diradi ularga talablarga rioya qilish uchun qancha xarajat qilish kerak ularni o'rgangan munosabatlariga qanday ta'sir qiladi qanday de o'zgaradi degan savollarga javob beradigan tizim hujjat qabul qilinishidan oldin bo'lishi kerak ya'ni prognoz ijro prognozi degan institut bo'lishi kerak ana o'shani asosida biz agar biladigan bo'lsak shu ijroni amalga oshiradigan institutlar davlat organlari jamoatchilik va boshqa e, mutasaddilar biladiki ularni resursi yetadimi yo'qmi vakolati yetadimi yo'qmi ularni imkoniyati bormi yo'qmi ertaga bu ijro barqaror bo'ladimi yoki qandaydir bir e, etapda to'xtab qoladimi de degan savollarga biz hujjat qabul qilinishidan oldin prognoz qila olishimiz kerak butun dunyo shu ishni qiladi juda qiyin narsa chunki prognozlash oson emas huquqiy prognozlash bor iqtisodiy prognozlash bor ijtimoiy ya'ni xalq qabul qiladimi yo'qmi degan juda ilmiy yondashuv asosida shakllangan yangi yangi institutlar bor buni albatta biz kiritishimiz kerak mana shu topshiriq doirasida biz tayyorgarlik ko'ryapmiz albatta yangi tizim uchun yangi qaror kerak bo'ladi yangi tuzilmalarimiz kerak bo'ladi buni albatta biz uddalaymiz deb o'ylaymiz va shu qarorlarni ijrosini xalqimizga yaqinlashtirish bo'yicha tizimli tartib joriy qilamiz rahmat sizga yil davomida siz bilan ham juda yaxshi ishladik va bilamiz siz rahbarlik qilayotgan adliya vazirligi o'zbekistondagi eng shu liberal ochiq shaffof vazirliklardan biri matbuot bilan ishlashga doimiy e'tibor berasiz katta boshqarmalaringiz bor juda taniqli odamlar sizda ishlashadi blogerlar ishlashadi shuning uchun shu ochiqligimiz bardavom bo'lsin ruslanbek quroltoyevich va to'g'ri aytdingiz kecha e, prezidentimiz vazifa belgilab berdilar bizga shu vazirlik va ommaviy axborot vositalarini maksimal ochiqligi jonli efir to'g'risida gap ketdi chunki jonli efirda savol bo'ladi telefon bo'ladi murojaat bo'ladi ijtimoiy shu bo'yicha ishlaymiz siz bilan doim biz uchun bu maroqli bo'ladi yelena oxirgi savolimiz mehnat munosabatlari nozim baxtiyorovich assalomu alaykum avvalambor xush kelibsiz uzr kuttirib qo'ydik birinchi savolim shunday edi masalan davlat rahbari o'z murojaatida bevosita yoshlarni va xotin qizlarni ish bilan ta'minlash masalasini ilgari surdilar yosh bevosita mehnat vazirligi bu 2021 yilda yoshlar uchun xotin <Tippettings> qizlar uchun ish o'rinlarini tashkil etish borasida qanday aniq va tizimli rejalarni o'ylab qo'ymoqda assalomu alaykum hurmatli xalqaro press lub ishtirokchilari hurmatli teletomoshabinlar Haqiqatda mana kecha murojaatda eyhishtganimizdek hurmatli prezidentimiz tomonlaridan aholi bandligini ta'minlashda shu asosan yoshlarimizga va ayollarimizga ko'proq e'tibor berish bo'yicha to'xtalib o'tdilar nima uchun degan savol turishi tabiiy bilamizki buni gaprismiz gapirishimiz tayin bo'ladi chunki pandemiya sharoitida birinchi salbiy ta'sir ko'rsatilgan sohalardan biri bu mehnat munosabatlari bo'ldi chunki xabarimiz bor karantin normalari kiritilgandan keyin ko'pgina korxonalar vaqtincha faoliyatni to'xtatdi va bu yerda fuqarolarimiz ish o'rni yo'qotilishi va mehnat bozoriga birinchi kirib kelayotgan yoshlarimiz biz bilamiz respublikamizda aholimiz ko'p qismi yoshlarni tashkil qiladi va yiliga olti yuz minga yaqin yoshlarimiz birinchi qadam mehnat bozoriga kirib kelishadi va albatta ayollarimiz shuning uchun ham mana yigirma birinchi yilda bunga ko'proq e'tibor berish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab olindi birinchi navbatda albatta demak e, mehnat bozoriga birinchi kirib kelayotgan yoshlarimizga va hududlarda istiqomat qiladigan ishsiz bo'lgan ayollarimizga şer shart sharoit yaratib berish ya'niki ularni mehnat bozorida raqobatbardosh darajaga olib chiqish bo'yicha imkoniyatlar yaratib berish albatta bunda birinchi kasb o'rgatish bo'yicha juda ko'p e'tibor berilyapti mana hozirgi kunda biz joylarda hududlarimizda o'sha qisqa muddatli kasbga o'rgatish markazlari tashkil qilindi o'sha ishga marhamat markazlari yoki bo'lmasa tumanlarimizda hattoki mahallalarimizda o'sha kichik kichik ikkita uchta kasb o'rgatish bo'yicha markazlar tashkil qilinmoqda va buni demak sonini bir necha barobarga mana agar xalqol tajribani ko'radigan bo'lsak turkiya davlatida bunday markazlarimiz soni to'rt min besh ming tashkil qiladi va shundan kelib chiqqan hlatda mana yigirma birinchi yilda biz ham mana shunday markazlarni sonini umumiy ham nodavlat tashkilotlar ham davlat tashkilotlar sonini mingga yaqin olib chiqishni reja qilib oldik va albatta bu yerda fuqarolarni kasb o'rgatish bo'yicha motivatsiya bir sharoitini paydo qilish va shuning uchun mana kecha murojaatnomada shuni aytildiki o'sha kasbga demak o'qishga istagi bo'lgan yoshlarni qo'llab quvvatlash <tuhuhu> maqsadida ularga alohida <tuhuhu> subsidiyalar berilishi yoki bo'lmasa o'sha biror bir hunarni o'rgangandan so'ng o'zlarini tadbirkorlik faoliyatlarini boshlash uchun subsidiyalar berilishi bizni vazirlik qoshidagi jamg'arma orqali o'sha hajmdagi mini uskunalar asbob uskunalari sotib olish bo'yicha subsidiyalar berilishi joriy qilish bo'yicha to'talib o'tildi shu bilan birgalikda yangicha yana bir yondashuv to'g'risida hurmatli prezidentimiz aytib o'tdilar bu ham bo'lsa demak malakaga ya'niki milliy kvalifikatsiya tizimini joriy qilish bo'yicha ham topshiriq berildi Ə, biz bilamizki ko'plab mana yosh kadrlarimiz agar biror bir ishga kirmoqchi bo'lsa undan albatta ma'lumot to'g'risida hujjat so'ranadi yoki bo'lmasa ayrim fuqarolarimizi yetarli tajriba malakaga ega qo'lida hunari bor lekin biror bir tashkilotga yoki bir idoraga ishga kiradigan bo'lsa undan bu kasb bo'yicha agar oladigan bo'lsak juda bo'lmasa o'rta ma'lumotli diplom bormi deb so'raladi va shunday bir fuqarolarimizga qaysi kim qo'lida malakasiga ega bo'lgan kasbiy malakasiga ega bo'lgan fuqarolarga imkon yaratish maqsadida demak joylarda hududlarda malakani baholash markazlari tashkil qilish bo'yicha ham mana topshiriqlar berildiki ya'ni de. bu yerda ko'p yillar davomida qo'lida hunar bo'lgan fuqarolarimiz ushbu malakani baholash markazlariga kelib bu har ben, bu bir viloyatda bo'ladi o'sha malaka imtihonidan o'tgandan keyin ularni qo'liga o'sha malaka sertifikati beriladi va bu hujjat o'rta maxsus demak ta'lim muassasasini hujjati tenglashtiriladi ushbu hujjat bilan bemalol borib bugungi kunda o'sha tegishli bir tadbirkorlik subyekti yoki boshqa joydagi idoradagi ishga kirib joylashishi mumkin bo'ladi bu ham bir demak o'sha ishsiz bo'lgan fuqarolarni bandligini ta'minlasha juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb o'ylaymiz rahmat kattakon sizlarga katta rahmat vaqtinglarni ajratib kelganinglarga yelena keling yana bugun ko'rsatuvimiz oxirida jonli efirimiz oxirida bir nechta muhim jihatlarga to'xtalib o'tamiz yigirma ming nafar murojaatda belgilangan tezislarni aytib o'tamiz yigirma ming nafar shaxsga o'zbekiston fuqaroligi beriladi bundan buyon o'zbekistonda o'n um besh yil davomida muqim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga to'g'ridan to'g'ri fuqarolik berish tartibi joriy etiladi o'ttizinchi iyul o'zbekistonda xalqlar do'stligi kuni sifatida nishonlanadi o'zbekistonda birlashgan millatlar tashkiloti shafeligida inson huquqlari bo'yicha ta'lim global forumi yoshlar huquqlariga bag'ishlangan butunjahon yoshlar anjumani diniy erkinlik masalalari bo'yicha mintaqaviy konferensiya o'tkaziladi xorij mamlakatlardagi vatandoshlarni bu juda muhim manga shu joyi juda yoqdi xorij mamlakatlardagi vatandoshlarni qo'llab quvvatlash va ular bilan aloqalarni yanada mustahkamlash maqsadida vatandoshlar jamg'armasi tuziladi bugun biz murojaatnomada e, birinchi blokka tegishli masalalarni ko'rib chiqdik bu press klubimizni birinchi bu yildagisi keyingilarda biz bu mavzularni davom ettiramiz yelena mana yoshlar yili deb aytyapmiz to'g'rimi siz yoshsiz mana ko'rinmas studiyada ko'p yoshlarimiz o'tirishibdi siz shu yilni qanday bo'lishini istagan bo'lardingiz va yoshlarni bugun istaklari qanday xohishlari faqat qisqa yoshlar yili avvalambor menimcha man yozib qo'yganman yoshlar singari jo'shqin shijoatli harakatlarga boy xato qilishdan cho'chimaydigan va xatolardan o'rganadigan va o'rganishda o'rganishga ishtiyoqmand bo'ladigan yil bo'lishini kutardim va eng asosiysi yoshlarga qaysidir ma'noda ikki ming yigirma birinchi yil yoshlarga o'zlari xohlagan davlatda o'zlari xohlagan vatanda yashashlari uchun munosib farzand bo'lishi va ularning ahamiyati katta ekanligini ko'rsatib beradigan va jamiyatda alohida shaxs ekanligini ko'rsatadigan unga imkoniyat beradigan eshitadigan yil bo'ladi deb o'ylayman bilasizmi bu yil juda muhim bo'lishi kerak biz shunga yarasha sog' bo'lishimiz kerak salomat bo'lishimiz kerak ilmli va bilimli bo'lishimiz kerak va o'zimizni mamlakatimizda yashagandan g'ururlanishimiz kerak man keyingi sessiyalarga taklif qilishni sizga aytmoqchiman aziz abduqahorvch abduhakimovn ham taklif qilamiz turizm turizm sohasi muhim biz toshkentda yashab bir xillar surxondaryoga bormagan qashqadaryoga bormagan buxoroda yashaydiganlar masalan farg'onaga bormagan yoki mana man yaqinda toshkent viloyatida bo'ldim chet elliklar kelishdi birga hamroh bo'lib bordik ular hayron man deydi shvetsariyaga borganman deydi amirsoy ko'rib aytadi lekin bunaqangi chang'i uchadigan joylar yo'q yoki mana yaqinda topshirilgan oppoq shu oq op oqtoshga ham kam chiqamiz hevan gardens majmuasi u joyda ham kirsangiz chet elliklar odamlar bugun dam olyapti va shu yangi kunlar biz biroz shu tabiatga chiqishimiz kerak ammo tabiatimizni asrashimiz kerak avaylashimiz kerak o'simlik va boy navotat olamiz, hayvonot olamiz asrash kerak u yerda o'zimizni madaniyatli tutishimiz kerak shunda bu narsa meroslarimiz, farzandlarimizga meros bo'lib yetib boradi yana bir narsa buxoroga borish kerak samarqandga borish kerak O'zbekistonning jo'g'rofiyasi juda ajoyib jizzaxga borish kerak sirdaryoda biz darrov o'tib ketamiz sirdaryoda qolsangiz ikki kunlik ko'rib tomosha qiladigan narsa bor tariximiz ham bor bugungi kunimiz ham bor ertangi kunimiz ham bor shuning uchun o'ylaymanki xalqaro press kubni hozir siz so'nggi sonini eshitib turibsiz bu yilda lekin shu bilan birga o'zbekiston respublikasi prezidentining parlamentga va xalqiga an'anaviy murojaatnomasiga bag'ishlangan ilk sessiyani yakunlamoqda bo'lsak ham bu mavzudagi chiqishlarimiz hali tugamaydi kelgusi yilning ilk haftasidan boshlab sizlar bilan ijtimoiy iqtisodiy tashqi siyosat hamda sud huquq sohalaridagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan sessiyalarimizni biz yana davom ettiramiz va yana bir muhim narsa e'lon ko'pchilik bizni ko'rganda aytadi mo'ynoqqa qachon borasizlar deydi kechadan savol ko'paydi chunki press klub o'tgan yili va uzoq yili yangi yilni mo'ynoqda kutib olgan endi bu yili biz toshkentni kutib olamiz mo'ynoqga sal keyinroq boramiz chunki mo'ynoqd hozir juda yam sovuq va biz bu murojaat sessiyalari tugashi bilan albatta shumanayga mo'ynoqqa borib mo'ynoqdan orol tubidan tasavvur qiling tepangizda ilgar 66 metr suv mavjulanib turgan joydan qurigan shu orol sathidan bugun mana katta rahmat aytamiz shu odamlarga ular saksovul va boshqa shu juda muhim ekinlarni ekishyaptiki shu orolni sathida bir bugun yangi bir olamlar paydo bo'lishi yangi hayvonot olam, o'simlik olam paydo bo'lishi chunki bugun orolda orolni bo'yida mo'ynoqda bo'layotgan o'zgarishlar ham uchun qiziq va oxiri toshkentdan zerikkan toshkentda issiq iqlimini ko'tara olmay mo'ynoqqa borgan odam bir dam olib keladi hammaga borishni aytgancha tavsiya qilaman mo'ynoq ham juda qiziq bizi jug'rofiy nuqtamiz garchih bizdan uzoqroq bo'lsa ham va biz xalqaro press klub o'z tamoyillariga sodiq qoladi kelayotgan yilda ham biz inson kapitali inson kapitalini kashf qilish u qishloq xo'jaligi bo'ladim, innovatsiya sohasi bo'ladim, ta'lim sohasi bo'ladim. shunda o'zbekistonda yashayotgan insonlarni buyuk insonlarni buyuk jarayonlarni yoritishda işte, siz bilan bo'lishni niyat qilamiz xudo xohlasa bizga alloh kuch bersin madad bersin va kelayotgan ikki ming yigirma birinchi yil insoniyat uchun va o'zbekiston uchun ham qutlug' yil bo'lsin mana shu pandemiyadan g'olib chiqish va tiklanish yuksalish yili bo'lsin o'zbekiston buyuk voqealar bo'sag'asida turibdi biz yangi renessans to'g'risida gapiryapmiz yangi uyg'onish to'g'risida bobolarimiz kimligini unutmaymiz unutmaylik ham va bizni o'zbekistonni yangi zafarlar kutyapti o'ylaymizki biz yangi yilning birinchi kunlarida bu mavzuda siz bilan bafurja gaplashamiz hozircha esa xayr sog' salomat bo'ling biz bilan deyarli 2 soatdan ko'p birga bo'lganingiz uchun katta rahmat aytamiz kelayotgan yangi yil qutlug' bo'lsin rahmat sog' bo'ling hamma yakun Rahmat. hamma yakun ham tugashdan dalolat bermaydi sherzodxon aka demak bu kun bizarga qaysidir ma'noda sarhisob qildik yilni yilni balki kelgusi yilga rejalarni qo'yib oldik va albatta xalqaro press klubning keyingi sonlarda ya'ni keyingi yilda bo'ladigan jonli efirni ham va biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat salomatlikda ko'rishaylik rahmat xayr